Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil mürselin. Ve ala ahlihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ta'ala ve berekatuhu. Muhterem azizler. Allah Hak Sübhanehu ve Teala'nın fazli keremiyle siz azizler bilen yine didarlaşış vaktige müşerref bulup durupmiz. Allah Teala sohbetlerimizini hammamızga manfaatli aylasın. Müslüman bor ki o'ziga nimani ravo ko'rsa shuni boshqa musulmon birodariga ham ravo ko'radi. Chunki payg'ambarimiz alayhissalom komil iymonlik musulmon shunday kishiki, u o'ziga nimani ravo ko'rsa boshqa birodariga ham shuni ilinadi deb o'rgatdilar. Shuning uchun o'zimiz yaxshi ko'rgan, bizda mana shu ne'matni bo'lishligini ko'p xohlagan bir mukofot borki, mana shuni sizlarda ham bo'lishini xohlaymiz. Bu jannat azizlar. Dunyoda jannatga tushishlikni orzu qilmaydigan biror inson yo'q. Endi albatta biz bugun jannat haqida gapirar ekanmiz, biz bu dunyoda turibmiz. Hali ko'zimiz bilan ko'rmagan, faqatgina payg'ambarimiz alayhi salot va salam tomonidan bizga yetkazilgan g'oyib ilm bo'lgan jannatga iymon keltirib, unga oshiq bo'lib intilyapmiz. Lekin dunyo azizlar, bu o'sha jannat tomoni bizni olib borishlikka tayyorgarlik ko'radigan amaliyot maydoni. Mana shu dunyoda eson omon imtihonlardan, sinovlardan o'tib olsak, Alloh nasib qilsa, siz bilan biz jannatda yuz ko'rishamiz. Dunyo imtihon azizlar. Insonda turli tuman imtihonlar qilishligini ko'p joyda Alloh aytgan. Hammasi imtihon. Bu dunyo mashaqqat ustiga qurilgan. Hayron bo'lmang azizlar, axir boy, badavlat, baxtli, saodatli yashayotganlar bor-ku, qani ularning mashaqqati? Boy bo'lishlik ham bir sinov. Kambag'al bo'lishlik ham bir sinov, sog'lom bo'lishlik ham sinov, bemor bo'lishlik ham sinov. Shu o'rinda bir savol tug'iladi. Banda bu sinovlar va mashaqqatlardan qachon tin oladi o'zi? Qachon rohatga erishadi? To'g'ri, bu dunyoda ham rohat bor, lekin u o'tkinchi va noqisdir. Hech kim dunyo rohatida oxirigacha turmaydi. Unda haqiqiy va abadiy rohat qachon bo'ladi? Mu'min banda qachonki qadamini jannatga qo'yganda haqiqiy rohat, abadiy saodatga erishadi azizlar. Xo'sh, jannat o'zi qanday joy? Unda nimalar bor? Bu kabi savollar hamma uchun qiziq. Jannat g'oyib masalasi bo'lgani uchun u haqida dalilsiz taxmin bilan gapirish mumkin emas. Yuqoridagi savolga suyukli payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam o'zlari javob bergan ekanlar. U zotdan ham jannat haqida so'ralganda Abu Hurayra radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadis Imom Buxoriyda keladi. Aytadilar, Rasulimiz alayhi salatu vasallam shunday dedilar. Qolalloh, Alloh shunday dedi. A'tadtu li ibadi solihin ma la aynun ra'at va la udhunun sami'at va la khatara ala qalbi bashar. Ya'ni solih bandalarimga ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan biror insonni xayoliga kelmagan narsalarni tayyorlab qo'yganman dedi. Imom Buxoriy rivoyat. Ha azizlar, Alloh bizga jannatda shunday narsalarni tayyorlab qo'yibdiki, ko'zimiz ko'rmagan, qulog'imiz eshitmagan, biror insonni xayoliga kelmagan ne'matlar bor. Mana shunga intilyapmiz. Alloh taolo bandalarini jannatga qiziqtirish uchun Ar-Rohman, Voqiya surasi, G'oshiya, Inson va yana bir qancha suralarda jannat sifatlarini bayon qilib bergan. Shuningdek, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ham o'zlarini juda ko'p hadislarda jannatni vasf qilganlar. Vasf qilganda ham ko'zlari bilan ko'rib sifatlaganlar. Jannat bu katta mavzu azizlar. Hatto u haqida ulamolar alohida kitoblar, risolalar yozganlar. Shuning uchun uni ehtimol biz bir suhbatda bayon qilishligini imkonini topolmaymiz. Avval ham bir oz jannat haqida gapirgan suhbatlarimiz bor. Ammo to'la bayon qilishlik uchun 1-2 suhbatlar kifoya qilmaydi. Biz bugun siz bilan jannat sizga muborak degan mavzuda suhbat qilar ekanmiz, bir oz mana shu jannatni o'zi haqida ma'lumot olishlikka harakat qilamiz. Siz azizlarga aytmoqchi bo'lgan jannat vasfi u qisqacha tanishish deb qabul qilasiz. Qur'on oyatlari va sahih hadislarda kelgan jannat vasflarini sizlarga ilindik. Bu dunyo tugab, qiyomat qoyim bo'lganidan keyin barcha insonlar so'roq-savol, hisob-kitoblardan o'tib bo'lganlardan keyin mu'minlar farishtalar qurshovida jannat sari ketib bormoqdalar. Har bir ummatni oldida o'z payg'ambar,
uzoqdan juda ham xushbo'y, o'ta yoqimli muattar hid taralmoqda. U jannatning hidi. Uning xushbo'y ifori 40 yillik masofadan, ba'zi rivoyatlarda 100 yillik masofadan, ba'zilarda esa 500 yillik yoki 1000 yillik masofalardan kelib turadi deyiladi. Tasavvur qiling, jannatga yetib borishga 1000 yil hali yo'l bor, lekin jannatning hidi kelib turadi, muattar hidi. Bu masofalarning har xilligi insonlarning amallariga ko'ra bo'lar ekan. Shunda insonlar bor ekanki, ular hatto 1000 yillik yo'ldan jannat hidini hidlar ekan. Shunda insonlar bor ekanki, ular 100 yillik, 50, 40 yillik masofadan hidini bilar ekan. Amallarga qarab hidlar bilinar ekan. Mana shu muattar hidlar ila jannat tomon borar ekan. Uzoq yo'l yurilgandan so'ng butun xaloyiq jannat eshigi oldida to'planadi. Lekin oldinga borishga hech kim jur'at qila olmaydi. Hech kim. Shunda yig'ilganlar orasidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam chiqar ekanlar da eshik tomon yurib borar ekanlar va uni xalqasini taqqilatadilar. Ichkaridan Rizvon, ya'ni jannat qo'riqchisi, "Man huwa? Kim u?" degan ovoz eshitilar ekan. Shunda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam, "Men Muhammadman" deyar ekanlar. Rizvon, "Sizdan oldin birorta kishiga eshikni ochmaslikka buyurilgan edim" deyar ekan. Eshik ochilib, hamma ichkariga kira boshlaydi. Jannatning 8 ta eshigi bor azizlar. Hatto ba'zi rivoyatlarda 13 ta ham deyilgan. Har bir eshikni o'z nomi bor. Kimki ahli namoz bo'lsa, Bobus Salot degan eshigidan, ya'ni namoz eshigidan. Roza ahli esa Bobur Rayyon, rozadorlar uchun ajratilgan eshikdan kiradi. Bu dunyoda ko'p sadaqa qilganlar esa Bobus Sadaqa, sadaqa eshigidan kirar ekanlar. Ammo bilasizmi azizlar, mana shu hamma eshikdan u zotni ismi tilga olinadi. U Bobus Salot bo'lsin, Bobur Rayyon bo'lsin, Bobus Sadaqa bo'lsin, bu buyuk sahoba Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu bo'lar ekanlar. Alloh bizni ham nomimizni chaqirishni nasib qilsin. Bismillahirrohmanirrohim. Jannat ahli jannatga kirar ekanlar, har bir eshik oldida farishtalar kutib oladi. Ular kirayotganlarga qarab salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbaddar. Sabr qilganingiz uchun sizlarga salom bo'lsin. Bu oqibat diyori qanday xom yaxshi deyar ekan. Endi tasavvur qiling azizlar, mana shuni eshitganda mu'minlarda shunaqa bir huzur paydo bo'lar ekan. Chunki siz bu dunyoda bir yangi narsa kiyib olsangiz, do'stingiz ko'rib muborak bo'lsin, qutlug'i bo'lsin desa, yoki bir yangi markab olasizmi, yangi nimadir ne'mat sizga berilgan bo'lsa, buni boshqalar qutlasa, siz xursand bo'lasiz. Endi jannatga kirib kelayotganingizda farishtalar sizni shu jannatga kirishligingizni qutlayaptilar. Salomun alaykum deyapti. Assalomu alaykum. U dunyodagi mashaqqat, mushkulliklarga sabr qilgani deylar. Mana endi oqibat diyori qanday ham yaxshi kiringlar. Hammani jannat tomon yo'naltirib turar ekanlar. Ular jannatga kiraverishda bir chashmaga borib poklanadilar. U yerda bir chashma bor. Mana shu chashmada yuvingan inson shunday bir go'zallashib ketadi. Ularga jannat ne'matlari yog'iladi. Hatto badandagi tuklardan xushbo'yliklar taraladi. Sochlar go'yo atirli moy surilgandek holatga kelib qoladi. Ustilarida ipak va shoyilardan bo'lgan, ko'zlarni yashnatuvchi eng go'zal liboslarni kiyar ekanlar. Jannatga kirgan insonlarning yuzlari xuddi Badr kechasidagi to'lin oy kabi bo'ladi. Ba'zilari hatto charaqlagan yulduz kabi bo'ladi. Ular u yerda hojat qilmaydilar, tuflamaydilar, burun qoqmaydilar. Insonning tabiatiga ta'sir qiladigan birorta nojoiz harakat yo'q. Kelishgan, bo'ylari uzun, Odam alayhisalom kabi 60 ziro bo'ladi. Jannat ahli soqolsiz bo'lar ekan azizlar. Ko'zlari tim qora bo'ladi. Ularning yoshligi ketmaydi. Hech qachon qarimaydilar. Kasal ham bo'lmaydilar. Kiyimlari ham eskirmaydi. Jannat ahli 33 yoshda bo'lar ekan. U yerda kecha bo'lmaydi, nurli kunlar bo'ladi. Jannatga kirgan inson mana shu joyda abadiy qoladi inshaalloh. Jannatda ixtilof, bir-birini yomon ko'rish, yolg'on, haqorat, koyish, ozor, bo'xton, botil gaplar, ko'ngillarni behuzur qiladigan biror og'iz so'z ishlatilmaydi. Jannatdagilar faqat yaxshi va yoqimli so'zlarni eshitadilar xolos. Ahli jannatni rohat farog'ati bu bilan tugamaydi azizlar. Farishtalar sizlarga tinchlik, omonlik bo'lsin, xush keldingiz. Bas unga abadiy qoluvchi bo'lgan holingizga kiringiz deydilar. So'ng ularni vildonlar, ya'ni jannatning yosh xizmatchilari sevinib qarshi oladi. Uzoq vaqt yaqinlari bilan ko'rishmagan dunyo bolalaridek xursand bo'lib ketadilar.
ularni atrofida gir aylanib, quvoning, shodlaning, qarang, Alloh taolo sizlarga ne'matlarni ato qilibdi deb suyunchi ulashadilar. Jannatda doim tebranib turuvchi, o'zidan muattar hid taratuvchi rayhonlar, go'zal qasrlar, to'lib oquvchi anhorlar, pishib yetilgan turli xil mevalar, go'zal va chiroyli juftlar va boshqa ko'pdan ko'p zinatlar bo'ladi. Qasrlari kumush va oltin g'ishlardan, loyi mushka anbardan, toshlari dur va yoqut, tuprog'i za'faron va oppoq mushkdan iborat bo'larkan. Jannati banda o'z maskaniga yetib borgach, marjonlardan iborat sohil ustiga qurilgan qizil, sariq va yashil rangli turfa qil tovlanayotgan ko'shga nazari tushadi. Boshini ko'tarib nur sochayotgan ko'shning shiftiga asta qaraydi. Agar Alloh taolo ularning ko'ziga quvvat bermaganida bu yorqinlikdan ularning ko'zi ko'r bo'lib qolardi. Ko'zlarini shiftdan olar ekan qoshida xuru aynlar, buloq bo'yiga qo'yilgan qadahlarni, tizib qo'yilgan yostiqlarni va to'shalgan gilamlarni ko'radilar. Suyunib ketarkan jannat ahli azizlar. Alhamdulillahillazi hadana li hada va ma kunna linahtadiya laula an hadana Alloh deb yuborar ekanlar. Bizlarni bu ne'matlarga yo'llagan zot Allohga hamd va sanolar bo'lsin. Agar bizni Alloh hidoyat qilmaganida har kim yo'l topa olmas edik dedilar. Ular jannat taomlaridan yedilar, sut, sharob, asal to'la daryolardan ichadilar. U daryolarning yerlari kumushdan, toshlari marjon, tuprog'i esa mushk, o'tlari za'farondan bo'larkan. Bulutlardan juda muattar hidli mayin yomg'irlar yog'adi. Jannat ahlini o'zlariga asli kumushdan bo'lgan, dur, yoqut, marjonlar bilan zinatilgan qadahlar berilarkan. Lekin bu maylar dunyo maylari kabi bo'lmaydi azizlar. Jannatdagi maylar boshqa may. Jannatdagi barcha daraxtlarni tanasi oltindan bo'larkan. Jannatda xurmo daraxtlari ham bo'ladi. Uning tanasi zumraddan, novdasi qizil oltindan, barglari jannat ahli uchun yopinchiq, ularni zebi zinat va bezaklari ham xurmoni novda va barglardan bo'ladi. Mevalari ko'zaday bo'lib, sutdan oq, asaldan shirin, yog'dan muloyim bo'ladi. Unda danak bo'lmaydi. Jannatda bir daraxt bor ekan. Ot mingan kishi uni soyasida 100 yil yursa ham uni kesib o'ta olmaydi ekan. Mana shu sizga azizim. Sizni daraxtingiz inshaalloh. Unda uzum, anjir, banan va bundan boshqa mevalar ham bor. U yerda ba'zi insonlar dehqonchilik qilib, tog'day xirmon qilar ekanlar. Jannatda turli xil meva chevalar va go'shtlar bo'ladi. Mevalar bu dunyodagi mevalarga o'xshash bo'ladi, ammo bu o'xshashlik faqat ismi va shaklida, ta'mlari esa butunlay boshqacha bo'lar ekan. Mevalarni uzib, oson tanovul qilish uchun daraxt shoxlari egib qo'yilgan bo'ladi. Jannat ahllari bu mevalarni qanday xohlasalar shunday tanovul qiladilar. Xohlasalar tik turib, xohlasalar o'tirib, xohlasalar yonboshlab, xohlasalar yotib mashaqqatsiz tanovul qiladilar. Og'izlariga olib bormay, o'rnida yana boshqasi paydo bo'lib qolaveradi. Farishtalar esa rohatlanib ovqat yeyotgan jannat ahliga qarab, "Kulu va shirabu hani'a" deb turadilar. "Yenglar, ichinglar, osh bo'lsin" deydilar. Chunki bu dunyoda mashaqqat qilib o'zingizni qiynaganidingiz, Alloh qaytargan ko'p narsalardan qaytganidingiz, endi uni rohatini ko'ring deb turarkanda farishtalar. Allohim, mana shu "Kulu va shirabu" nidosini eshitishni hammamizga nasib qilsin. Jannat 8 ta bo'lib, ularni nomlari bor ekan sizlar. Firdavs jannati, Adin jannati, Ma'vo jannati, Na'im jannati, Xuld jannati, Qaror jannati, Doris salom va Darul muqoma, mana shunday jannatlar bor. Firdavs jannati eng yuqori va eng oliy jannat. Undan jannatni 4 anhori oqib chiqar ekan. Uning ustida arsh bor. Mana shu Firdavs jannatini so'rashga buyurilganmiz. Eng oliysini so'rang. Allohim Jannatul Firdavsga nasib qilgin deb duo qilishlik lozim. Bismillahirrohmanirrohim. Jannatda darajotlar bo'lar ekan azizlar. 100 ta daraja bor ekan. Har bir daraja osmon bilan yer orasicha. U darajalar Iliyinning eng yuqorisida nihoya topadi. Jannat ahlining eng quyi darajasiga kirgan banda uchun 80 mingta xizmatchi berilar ekan. Endi jannatning eng yuqori darajasiga beriladigan ne'matlar haqida o'zingiz tasavvur qilib ko'ring. Birinchi darajaning hovlilari, uylari, eshiklari, so'rilari, kalitlari kumushdan bo'lsa, ikkinchi darajaning hovlilari, uylari, eshiklari, so'rilari oltindan, uchinchi darajaniki yoqut, dur, zabarjatdan bo'lar ekan. Qolgan 97 darajasini qanday ekanini faqat Alloh o'zi biladi.
cennetke kirgen bir ahl bor. Bilasizmi ular kim? Qur'on egalari. Cennetke kirganda o'qi va ko'taril derkan ularga. O'qi va ko'taril. Ular Qur'onni o'qirkan va har bir oyatida bir daraja ko'tarilib boraverar ekan va uni to'xtagan joyi oxirgi manzili bo'lar ekan. Jannatda ustma-ust qurilgan xonalar bor ekan. U taqvodor bandalarga beriladi. U qizil yoqut, yashil zabarjat va oppoq durdan qurilgan bo'lar ekan. Jannat ahli u boloxonalarini xuddi ufqni sharqi yoki g'arbidagi yulduzlarni ko'rgandek ko'rib tomosha qilib o'tirar ekanlar. Bu dunyoda do'st bo'lib bir-birini Alloh uchun yaxshi ko'rganlar qizil yoqutli ustunlar ustidagi 70 ming boloxonalarda bo'lar ekanlar azizlar. Bu dunyoda bir-birimizni yomon ko'rish o'rniga yaxshi ko'raylikda. Mana shu 70 ming boloxonalarda joylanaylik. Ularning husni dunyo ahliga quyosh qanday nur sochsa, jannat ahliga shunday nur sochib turar ekan. Alloh yo'lida do'stlashganlarning yuzidan chiqayotgan nurni, go'zalligini ko'rish uchun boshqa jannat ahlilari yuringlar, Alloh yo'lida do'stlashganlarni ko'ramiz deb chaqirar ekanlar. Qachon ularni ko'rsalar, ularning husnlari, go'zalliklari jannat ahliga nur taratib turadi, xuddi dunyo ahliga quyosh nur sochgandek. Ularning ustilarida ipakdan bo'lgan go'zal liboslar bo'lar ekan. Ularning peshonalariga ular Alloh azza va jalla yo'lida bir-birlarini yaxshi ko'rganlar deb yozib qo'yar ekan. Azizlar, bu dunyoda hadi bir-birimizni g'ibat va ig'vo qilib, bir-birimizni ranjitib yurgandan ko'ra bir-birimizni yaxshi ko'raylik-da, jannatdagi mana shu ne'matlarga musharraf bo'laylik. 50-yildagilar ahli jannatga qaraydi. Agar ulardan birortasi boshqa jannatga tashrif buyursa, yuzini nuridan jannat yanada yorishib ketar ekan. Shunda jannat ahli bu qanday nur deyarkanlar. Ular 50 yil ahlidan itoatli, rostgo'y, yaxshi banda tashrif buyurdi deyarkanlar. 50 yil ahlini xuddi ufqni nur sochib turgan yulduzni ko'rgandek ko'rib turarkanlar. Abu Bakr bilan Umar radhiyallohu anhumolar mana shu 50 yil ahlilardan bo'lar ekan azizlar. Jannatda bir boloxona bo'ladi. Uni tashqarisida ichkarisi tashqarisidan ko'rinib turadi. Suyukli payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam bu joy shirin so'zli, ochlarga taom beruvchi, ro'zani bardavom tutuvchi, insonlar uxlab yotgan paytda qoyim bo'lib namoz o'quvchi, salomni keng yoyuvchi mu'minlar uchun tayyorlangan bo'ladi degan ekanlar. Qarang, go'zal bir boloxona, ichkarisidan tashqari ko'rinadigan shunday bir go'zallik. Ba'zi boloxonalarning ostida ustuni bo'lmas ekan, qarang. Shundoq bo'lar ekan, ustunsiz. Bunday boloxonalar kimlarga nasib qiladi deng? Kasal, azob, uqubat va sinovlarga sabr qilganlar uchun berilar ekan. Bizni eshitayotganlarda ichida bemorlarimiz bo'lsa, ba'zi azob, uqubat va sinovlarga sabr qilaylik. Ozgina sabr qilib tursak, mana shunday jannatdagi ustunsiz boloxonalarda rohatlanamiz ekan inshaalloh. Qiziq, hech o'ylaganmisiz muhtaram azizlar? Jannatda ham bozor bor ekan. Uni farishtalar o'rab turar ekan. Jannatiylar unga har juma kelar ekanlar. So'ng shamol esib, ularning yuzlari va kiyimlariga musht sochadi va ularning husni jamoli ziyoda bo'ladi. Undan mana shunday go'zal holda qaytadilar. Jannat bozorida ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, xayolga kelmagan narsalar bo'lar ekan. U yerda xohlagan narsa beriladi, lekin sotish, sotib olish bo'lmaydi. Mana shu bozorda jannat ahlilari bir-birlariga yo'liqar ekanlar. Bu yilda ayol erkaklarning qiyofalari bo'ladi. Kim bir suratga kirishni xohlasa, o'sha qiyofaga kirar ekan. Tasavvur qiling, bir bozor kirib boryapsiz. Har xil ne'matlar bor. Xohlagan qiyofani tanlab olish imkoniyati ham bor ekan. Bozori shunday bo'lar ekan. U bizga o'xshab, urdi, sotdi, bir-birini aldadi joy emas, urdi bozor. Ular jannatlarda bir-birlari bilan dunyoda qanday bo'lganlari, Allohga qanday ibodat qilganlari, qanday qilib kechalarini bedor, kunduzlarini qoyim o'tkazganlari, dunyodagi faqirlik va boylik qanday ekani, o'lim qanday kechgani va shuncha sinovlardan keyin qanday qilib jannatga kirganlarini eslashib o'tirar ekan. Ha azizlar, bir oz qiyinchilik, ozgina charchaganimizda besabrlik qilmasligimiz kerak ekan. Inshaalloh mana shunday sinovlardan o'tganimizdan keyin jannatda bozorda bir-birimizni tanib o'tirib, esingizdami, u dunyoda mana shunday qiyinchiliklarni ko'rganidik. Allohga shukr, mana rohatini ko'ryapmiz deylar ekan. Inshaalloh mana shunga nasib qilsin. Jannatda bo'yni xuddi tuyani bo'ynidek keladigan qushlar bor ekan. Egasini qo'lida saf tortib turar ekan. U o'z egasiga: "Ey Allohning do'sti, men arshning ostidagi jannat yaylovlarida boqilganman.
pastin buloqlardan ichganman, meni yegin deb turar ekan. Shunda kishini xayoliga uni tanovul qilish keladi. Va shu zahoti qush uni oldida turli xil taomlarga aylanib qoladi. Undan xohlagancha yeydi. To'yganidan so'ng qushning suyaklari jamlanib, qaytib jannatni xohlagan joyiga yana uchib ketadi. Shuncha ne'matlar ko'rildi. Bandalar bir joyga to'planganda Alloh so'rayapti: "Yana biror narsa xohlaysizlarmi?" Ular aytar ekan: "Hey Robbim, yuzimizni yoriq qilmadingmi? Jannatga kirgizmadingmi? Bizga do'zaxdan najot bermadingmi? Bundan ortig'i yana nima kerak bizga?" deyar ekan. Shunda parda ochiladi. Va jannat ahlilari Alloh taoloning jamolini ko'radilar. Jannat ahli uchun bundan ortiq katta baxt, bundan ortiq katta ne'mat bo'lmaydi azizlar. Ha, jannat mana shunday joy. Ammo mana shu jannatga kirishlik yo'lini to'g'ri topib olishimiz kerak. Keyingi paytlarda jannat sifatini aytib, jannatga kirishlik uchun faqatgina ba'zi bir sanoqli amallardangina iborat deb o'rgatilish bo'lyapti. Odamlar chalg'itayotganlar bor. Mana bu ishni qilsangizgina jannatga kirasiz. Hatto odam o'ldirib qancha gunohlarni qilib johilona kimsalar jannatga da'vat qilyapti. Shuning uchun biz bu turkum suhbatimizda jannatga eltuvchi go'zal amallar haqida so'z yuritamiz sizlar. Biz yuqorida hozir jannat sifatini aytganimizda shu jannatga bo'lgan ishtiyoqingiz ortgan bo'lsa, endi keyingi suhbatlarimizda mana shu jannatga kirishlik uchun Payg'ambarimiz alayhissalom bizga bergan tavsiyalarini eng sahih hadislari orqali siz azizlarga yetkazamiz inshaalloh. Alloh hammalarimizni jannat darvozasi oldida ko'rishmoqligimizni, jannatda esa Payg'ambarimiz alayhissalom bilan suhbat qilmoqligimizni nasib qilsin. Allohning diydoriga. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Robbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu. Muhtaram azizlar, aziz muxlislarimiz. Siz azizlar bilan jannat sizga muborak deb nomlangan turkum suhbatlarimizni davom ettiramiz. Suhbatlarimizga sidqi dil ila quloq solib turgan hammalaringizni va kamina xodimingizni Alloh jannatida mehmon aylasin. Azizlar, biz sizlarga jannat haqida va jannatiylarga berilajak mukofotlar haqida Alloh qodir qilganicha qisqa bayon berdik. Zero jannatni to'laligicha vasf qilishlikka hech bir notiq va hech bir kotib qodir emas. Chunki Payg'ambarimiz alayhi salom jannatda ko'z ko'rmagan, quloq eshitmagan, insonni xayoliga kelmagan ne'matlar bo'ladi deb turgandan keyin buni hammasini bildirishlikka ojizmiz. Biz Rasulimiz alayhi salot va salam bizga o'rgatganlarini ojizona sizlarga izhor qildik. Keling, yaxshisi jannatdagi bu ne'matlarni o'z ko'zimiz bilan ko'rib, tanamiz bilan his qilishlikni Allohdan so'rab duo qilaylik-da, bu ishni oxiratga qo'yaylik. Allohim hammamizni jannatida mehmon qilib o'z ko'zimiz bilan ko'rishlikka nasib qilsin. Ha, azizlar, jannatni umid qilib Allohdan so'rab duo qilish kerak. Siz azizlarga Ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan go'zal bir hadisni izhor qilgimiz keldi. Zero jannat haqida gapirar ekanmiz, mana shu hadisdan gapirishlikni lozim topdik. Hadis ikki shayx va Termiziy rahmatullohi alayhi tomonidan rivoyat qilingan. An Ibn Abbos radhiyallohu anhuma. Ibn Abbos radhiyallohu anhumodan qala an-nabiy sallallohu alayhi va sallam Rasulimiz alayhi salatu vasallam shunday dedilar: "Uridat alayya al-umam fa akhadha an-nabiy yamurru ma'ahu al-umma wa an-nabiy yamurru ma'ahu an-nafar wa an-nabiy yamurru ma'ahu al-ashara wa an-nabiy yamurru ma'ahu al-khamsa wa an-nabiy yamurru wahda." Ya'ni Rasulimiz alayhi salam aytibdilar: "Menga u dunyoda ummatlar ko'rsatildi." Ya'ni ko'z oldingizga keltiring, qiyomat qoyimda bo'ladigan holatni Rasulimiz alayhissalom aytayaptilar. Menga ummatlar ko'rsatildi. Bas bir payg'ambar o'ta boshladi. U bilan birga bir ummat bor edi. Ya'ni bir qancha ummat birga bor edi. Yana bir nabiy o'tdi, u bilan bir necha nafar bor edi. Bir nabiy o'tdi, u bilan 10 ta ummati bor edi. Bir nabiy o'tdi, u bilan 5 ta ummati bor edi.
yana bir nabi o'tdi. U o'zi o'tdi yolg'iz. Hadisni mana shu joyiga kelganda yuragingiz to'lqinlanyaptimi aziz birodar? Bizni ummat qayerda ekinlar? Biz nima holatda ekinmiz? Boshqa payg'ambarlarning bittadan, 10tadan yolg'iz o'tgani bo'libdi. Bizni holimiz nima? Hadisni davomida Rasulimiz alayhisalom aytibdilar. Fa nadartu fa iza sawadun kathir. Men qarasam uzoqdan ko'pgina qora ko'rin. Fa qultu ya Jibril. Men aytdim, ey Jibril alayhisalom, ha ulay ummati. Mana shu ko'ringan ko'pgina qoralik meni ummatimmi dedim. Qol Jibril alayhisalom. La dedilar. Yo'q. Walakin undur ila al-ufuq. Lekin ya Rasululloh, ufuq tomonda ko'rsatdilar. Ufuqqa qarang. Fa nazartu fa iza sawadun kathir. Ufuqqa qarasam juda ham ko'p qop qoralik ko'rindi. Ya'ni odamlar kelayotganda tumonat qora bo'lib ko'rinadi-ku. Mana shunday ko'rindi. Shunda Jibril alayhisalom menga qarab, ana o'shalar sizni ummatingiz. Ularni oldilarida esa 70 mingtasi bor. Ular hisob ham, azob ham qilinmaslar dedi. Alloh mana bu Rasulimiz alayhisalomning ummati azizlar. Payg'ambarimiz alayhisalom "Olima" dedilar. Nima uchun dedi? Nega ular hisobsiz jannatga kiradilar? Jibril alayhisalom aytdilarki, "Kanu la yaktaun va la yastarqun va la yatatayyarun va ala robbihim yatawakkalun." O'sha 70 ming jannatga hisobsiz kiradiganlarning sifatlarini aytdilar. Ular dedilar, hisob qilinmasdan kiradigan 70 mingtalar alohida toifalar. Ular shundaylarki, kuydirish ila davolanmas, shirk odatiga ko'ra dam soldirmas va fol ochtirmas va robbilariga tavakkal qilarlar dedilar. Qarang, kuydirish ila davolanmas degani o'sha davrni johiliyatida ma'lum bir tamg'alarni, shakllarni tanasiga kuydirib bossa, go'yoki dardlarga shifo bo'ladi degan shirkona odat bo'lgan va shirkona dam soldirish bo'lgan. Bizda Qur'oniy dam soldirish bu boshqa narsa. Ya'ni Allohdan boshqa narsadan shifosini, umidini qilib dam solish va fol ochtirish. Mana shulardan saqlanib, o'zini robbilariga doim tavakkal qilgan kimsalar ana shu 70 ming ichida dedi. 70 ming ichida siz bilan biz ham bo'lishni Allohdan so'raylik. Chunki Rasulimiz alayhisalom shu gapni aytishlariga faqoma ilayhi ukkash, ularning ichida ukkoshi bor edi, o'rinlardan turdilar. Rasulimiz alayhisalomni oldilariga kelib, "Ud'ullaha ayyaj'alani minhum" dedilar. Ya Rasululloh sallallohu alayhi vasallam, menga duo qiling, o'sha 70 ming ichida meni ham bo'lay dedilar. Shunda Rasulimiz alayhisolatu vasallam Allohumma ij'alhu minhum deb duo qildilar. Allohim ukkoshani o'sha 70 ming ichida qilgin dedilar. Buni ko'rgan bir yana boshqa sahoba o'rnidan turib ketdi-da, "Menga ham duo qiling ya Rasululloh" dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom unga qarab, "Sabaqa kabiha ukkosha" dedilar. "Ukkosha sendan o'tib ketib qoldi" dedilar. Ha azizlar, ukkosha radhiyallohu anhu bu gapni eshitishlari yaroq payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamdan duo oldi. Biz Rasulimiz alayhisalomdan duo olishlikka hozir imkoniyatimiz yo'q-u, ammo lekin Alloh haqqasi va jallaga duo qilish imkoniyatimiz bor. Allohdan so'raylik. O'sha 70 ming hisobsiz kiradigan ummatning ichida Alloh bizni ham joylasin. Buning uchun Allohdan mana shu Jibril alayhisalom o'rgatgandek holatda hayot kechirishligimizni, bekorchi amallardan, bid'atu xurofatlardan, shirkona amallardan panoh so'rab bundan qochishligimiz kerak. Follarga ishonishlik u turli-turli holatlardan o'zimizni olib qochishligimiz va Allohga tavakkal qilib hayot kechirib borsak, inshaalloh o'sha 70 ming hisobsiz jannatga kiradiganlar ichida bo'lamiz. Ha azizlar, jannatni so'rash kerak, umid qilish kerak, orzu qilish kerak. Jannat kimga birinchi nasib qiladi, biz buni bilmaymiz, ammo yuqorida siz azizlar bilan qilgan suhbatimizda payg'ambarimiz alayhisalom jannatni birinchi bo'lib darvozasini taqillatishliklariyu u zotni birinchi kirishlari haqida xabar bergan edik. Ammo bir hadis bor ekan. Rasulimiz alayhisolatu vasallam aytadilar, "Avvalu man yumsik bi halaqil janna ana." Jannat halqasini birinchi bo'lib ushlaydigan menman dedilar. Ya'ni jannat darvozasini birinchi bo'lib men ushlab taqillatib kiraman deganimda, "Fa iza imra'atun tunazi'uni turid
en tedhulel cennete kabli. Birden bir ayol payda boladı da o ayol cennetke menden oldun kirmakçı bolup hareketlenedi. Tartışadı. Yani men kiremen cennetke deyip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den oldun darvazaki kilu aladı ikerler. Ayol kişi. Kultu. Ettim Cebrail'e ki men hadiki ya Cibril. Ey Cebrail aleyhisselam kim bu ayol? Cebrail aleyhisselam da cevabını aitsem bugün bizni sohbatimizi eşitip turgan qancha qancha ona hollarimizni yig'lash aniq. Jannatdan birinchi kirishlikka loyiq bo'lgan onalar yig'isi bo'ladi. Eshting, Jabroil alayhissalom nima dedilar? Bu ayol shunday ayolki, eri olamdan o'tgan. Va bu ayolga eridan farzandlar qolgan. Ayol mana shu bolalari uchun boshqa oila qurishlikdan yuz o'girgan. Ha azizlar, bolam chaqam deb bolalari erta sag'ir yetim qolgan ayol agar boshqa erga tegsam bolalarimga qiyin bo'lmasin deb bolalarini tarbiyasi uchun o'zini fido qilgan onalar Rasulimiz alayhi salom bilan jannat darvozasida birinchi kirishligini tortishlikka haqli ekanlar. Bunday onalarimiz qancha bor? Otamiz olamdan o'tib bolalarim uchun o'zimni fido qildim degan qancha onalarni bilamiz. Bugun mana shu sohbatimizga quloq solib turgan mushtipar onalar, mana shunday jasoratlik opa singillar, Alloh sizlarga hayotingizni taqvo, go'zallik, ibodatla o'tkazib, u dunyoda jannat darvozasi oldida payg'ambarimiz alayhi salom bilan darvozaga kirishlikni talashadigan, men avval kiraman deydigan musulmonlardan bo'lishlaringizni Alloh nasib qilsin. Jannatga kirishlikka harakat qilib amalini ham qilib borib Allohdan duo qiling. Inshaalloh siz azizlar bilan kelgusi suhbatlarimizda payg'ambarimiz alayhi salom bizga jannat yo'lini ko'rsatib, mana bu ishlarni qilsangiz jannatga kirasiz deb dalolat bergan hadislari haqida suhbatlarimizni davom ettiramiz. Alloh siz azizlarni va bizlarni jannatida mehmon qilsin. Jannat muborak bo'lsin. Muftiy Nuriddin Ibodulloh hazratlari. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محترم عزيزلر الله حق سبحانه وتعالى فضل إله سيز عزيزلر بلن جنة سيزجا مبارك دب أتلمش صحبتلرمزنا دوام اترامز O'tgangi suhbatlarimizda jannatning ta'riflari va jannatiylar haqida suhbatlashdik. Oxirgi suhbatimizda payg'ambarimiz alayhi salot va salamni qiyomatda ufqni to'ldirib ummatni jannat tomon kelishliklariyu 70 ming ummatni hisobsiz jannatga kirishligi haqidagi bashoratlarini siz azizlarga yetkazgan bo'ldik. Tabiiyki har birimiz ushbu gaplarni eshitar ekanmiz Allohdan Allohim bizni jannatingga dohil ayla va o'sha 70 ming hisobsiz kiradigan ummatlar safidan qilgin deb so'radik. Alloh haqiqatda ham bizlarni mana shu 70 ming hisobsiz kiradigan ummatdan qilsin va jannatiylar qatoridan joy bersin. Muhtaram azizlar, payg'ambarimiz alayhi salom tomonidan qaysi ishlarni qilsak jannatga kirishlik imkoniyati bo'ladigan va mana shunga dalolat qilgan amallar haqidagi ko'p hadislari bor. Siz azizlar bilan mana shunday hadislarni ham o'rganib, ushbuga amal qilib, Allohni jannatiga kirishni ta'limotini o'rganib olamiz. Avvalo bir narsani bilaylikki azizlar, jannat bu mu'minlar diyori. Alloh taologa iymon keltirgan kishi albatta jannatga kiradi. To'g'ri, gunohlarimiz bor. Lekin gunohlarga yarasha jazo azoblar ham bo'lar. Ammo lekin bizning aqidamizda iymon keltirgan kishi albatta jannatga kiradi deyiladi. La ilaha illalloh kalimasini aytgan kishi borki u jannatga kiradi. Xo'p, bitta kalimani aytib hech narsa qilmaslik kerak ekanda degan xulosa chiqarishga shoshilmang azizlar. Modomiki bu kalimani chin qalbi ila aytgan har qanday inson u yaxshi insonga aylanajak va yaxshi amallarni ham qiladi inshaalloh. Keling Rasulimiz alayhi salatu vasallamni mana shu bobda aytgan hadislarni ba'zilarini o'rganamiz. Muaz ibn Jabal radhiyallohu anhu aytadilar. Rasulimiz alayhi salatu vasallam shunday deganlar. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illalloh dakhala al-janna. Rivoyat Abu Dovud. Ushbu hadisda payg'ambarimiz alayhi salam aytayaptilarki,
kimning oxirgi gapi la ilaha illalloh bo'lsa, albatta jannatga kiradi dedilar. Agar oxirgi gapimiz jon berar holatida, bu dunyodan ketar holatida la ilaha illalloh bilan ketsak, jannatga kiramiz inshaalloh. Buni Rasulimiz alayhi salom aytdilar. Hech kim inkor qila olmaydi. Ammo mana shu kalima o'zi juda ulug' kalima. Ha azizlar, Allohdan boshqa iloh yo'qligini haqiqatda qalb ila tasdiqlamoqlik, til ila izhor qilmoqlik, Allohdan boshqa iloh yo'q deb turibmiz. Allohga shirk va kufr keltirishlikdan uzoqlashayotgan mu'min albatta u jannatga loyiqdir. Boshqa bir hadisda payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam aytadilar, Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qildilar. Rasulimiz alayhi salam aytdilarki, al-iymanu bid'un va sab'una aw bid'un va sittuna shu'ba. Iymon 70 nechta yoki 60 nechta ham shobadan bo'limdan iborat. Fa afzaluha qawlu la ilaha illalloh. Uning eng afzali la ilaha illalloh demoqlikdir dedilar. Va adnaha imatatul adza anit tariq. Uning eng kichigi esa yo'ldan azorini olib tashlash. Wal haya'u shu'ba min al-iymon. Hayo esa mana shu iymonning shobasidan bittasi deb marhamat qildilar. Ushbu hadisda la ilaha illalloh eng yuqorida turishligini aytibdilar. Bu kalima birinchi farz bo'lgan, dunyodan o'tar chog'ida aytadigan oxirgi so'zdir. Mana shu birgina la ilaha illalloh kalimasini aytgan odam bizni birodarimizga aylanadi azizlar. Birgina la ilaha illalloh kalimasini aytgan odam musulmon ummat safidan joy oladi. Va shu kalima tufaylik u insonning moli, joni, qoni obro'si omonda bo'ladi. La ilaha illalloh kalimasini aytgan odamni qonini to'kish, molini o'g'irlash, joniga qasd qilish, obro'sini to'kish endi harom bo'ladi. Lekin bu kalima qalbning to'ridan chiqmoqi lozim. Tilingizda aytib, boshqalarga aytishingiz mumkin. Biz eshitganimizni tasdiqlaymiz. La ilaha illalloh dedimi? U biz uchun birodar, uning qalbi esa Allohga havola. Biz esa bugun mana shu qalbimizla shu kalimani aytib unga erishadigan mukofotimiz haqida gaplashyapmiz. Alloh taolo payg'ambarimiz alayhi salomga Qur'onda aytgan. Muhammad surasida keladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fa'lam annahu la ilaha illalloh. Bas ey Muhammad sallallohu alayhi va sallam, Allohdan o'zga iloh yo'qligini biling. Bu kalima iymon va omonlik kalimasidir. Mazkur kalimani agar kofir aytsa, musulmonga aylanadi. Musulmon aytsa, maqom va martabasi ko'tariladi. Ko'p-ko'p qaytarib turish kerak. Bu kalima tilga oson, savobi ulkan, ulug' bo'lgan zikr hisoblanadi. Zikr nima edi? Allohni eslash. Eng yaxshi zikr mana shu la ilaha illalloh kalimasi ekan azizlar. Buni aytib yursak, oxirgi kalimamiz ham shu bo'lishligini Allohdan so'rab boramiz. Avvalgi ustozlar va hozir ham ko'p yoshi ulug'lar duo qilganlarida, Allohim, oxirgi kalimam la ilaha illalloh bo'lishini nasib qilgin deb duo qilar ekanlar. Jabir radhiyallohu anhu aytadilarki, men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni mana bunday deganlarini eshitdim. U zot shunday dedilar: "Afzalu zikr la ilaha illalloh" dedilar. Imom at-Tirmiziy rivoyat qildilar. Bu kalima ismi a'zam bo'lib, dunyo va undagi barcha narsalardan yaxshidir. Ha azizlar, la ilaha illalloh. Bugun eshitayotganingizda nechi marotaba shuni ichingizda qaytaryapsiz? Har eshitganda la ilaha illalloh kalimasini qalbingizda qaytarayotgan bo'lsangiz, siz hozir ham zikrdasiz aziz birodar va siz jannat tomon harakatdasiz. Bu kalima najot kaliti azizlar. Abdulloh ibn Amr ibn As radhiyallohu anhu'dan quyidagi hadis rivoyat qilinadi. Bu hadisni bir eshitinglar azizlar. Bu hadisni eshitib bir rohatlaningda va la ilaha illalloh kalimasini bundan keyin tilingizdan aslo tushirmaysiz. Rasulimiz alayhi salatu vasallam shunday dedilar: "Innalloha sayukhlisu rajulan min ummati ala ru'usil khalaiq yawmal qiyama fayanshuru alayhi 99 sijillan kullu sijillin mithlu madl basar." Alloh taolo qiyomat kuni xaloyiq boshida ummatimdan bir kishini ixtiyor qiladi va uning 99 ta sijil to'plam qog'ozlarini ochadi. Har bir sijil ko'z qamrovuchalik bo'ladi. Qiyomat bo'lganda bir insonni ixtiyor qilib, uni oldiga 99 ta to'plamlik qog'ozlarni qo'yar ekan. Shunaqa qo'yilar ekanki, u ko'zini qamrab olgan joygacha qotirasiga qo'yilib qo'yar ekan.
Bunda o insonni qilgan amallari yozilgan bo'ladi. So'ng Alloh taolo u bandaga qarab aytarkan: "Atunkiru min hada shay'a?" Yozilgan narsalardan birortasini inkor qilasanmi deydi ekan. Qarang azizlar, hukm chiqarishlikdagi adolatni qarang. Alloh bandasidan so'rayapti, o'ziga ko'rsatyapti va orqasidan yana so'rar ekan. "Azolamaka katabatil hafizun?" Ularni yozgan farishtalar senga zulm qilibdimi deb so'rar ekan. Shunda banda aytar ekan: "La ya Rabbi, yo'q ya Rabbim." Ya'ni bu nima degani? Alloh taolo aytibdi, farishtalar senga noto'g'ri narsani yozib, senga zulm qilishmabdimi? Desa banda aytibdi: "Yo'q ya Rabbi, farishtalar bor narsani yozgan." Nimaiki qilgan bo'lsak, hammasini yozgan bo'lsa, o'z ko'zimiz bilan ko'rib turgan bo'lsak, qandoq qilib endi farishtalar bizga zulm qildi deb ayta olamiz ekanasizlar? Shuning uchun banda aytar ekan: "La ya Rabbi, yo'q ya Rabbi, zulm qilmagan. Bor haqiqat bu." So'ng Alloh so'rar ekan: "Afalaka uzr?" Senda biror bir uzr bormi? Fayqul. Banda aytar ekan: "La ya Rabbi, yo'q ya Rabbi, keltira olmayman." So'ng Alloh aytar ekan: "Bala innalaka indana hasana." Oreki, seni bizning huzurimizda bitta yaxshiliging qolgan der ekan. Shuncha narsang turibdi, ammo bizning huzurimizda bitta yaxshiliging bor. Bugun senga zulm qilinmaydi deydi ekan. Va bir bitoqa keltirar ekan. Bitoqa degani bu kichkinagina qog'oz. Hozirgi zamonimizdagi xuddi bir bilet kabi qog'oz keltiriladi. U qog'ozda "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh" deb yozilgan bo'lar ekan. So'ng Alloh taolo aytarkanki, "Tarozingni hozir qil" deydi bandaga. Ya'ni endi amallaringni o'lchaydik. Bir tomoniga yaxshiliklar yozilgan, bir tomoniga yomonlik, gunohlar yozilgan daftarlarni, o'sha sijillarni qo'yib tortish kerak. Alloh aytibdi, "Tarozingni hozir qil banda." Shunda banda aytarkan: "Ya Rabbi, ma hadihil bitaqa?" Ya Rabbim, bu nima qog'oz? Bu kichkinagina savoblarim yozilgan kichkinagina qog'ozcha gunohlarim yozilgan to'plamga to'g'ri keladimi? Alloh taolo aytarkan: "Bugun senga zulm qilinmaydi. Qo'y taroziga. Tarozini bir pallasiga ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluhu" deb yozilgan varaqcha qo'yilar ekan, bir tomoniga esa o'sha gunohlar yozilgan sijillar qo'yiladi. Shunda sijillar yengil, bitoqa esa og'ir kelar ekan. Payg'ambarimiz alayhisalom hadisni oxirida aytdilarki: "Va la yathqulu ma ismillahi shay", Allohning ismi bilan biror narsa undan og'ir kelmaydi dedilar. Bu hadisni Imom Termiziy rivoyat qildi azizlar. Qarang, mana shu birgina kalima hamma narsadan og'ir keldi. Shuning uchun ham bu qanchalik ulug' va najot kalimasi ekanligini bilmoqligimiz lozim. Bismillahirrohmanirrohim. Ulamolar la ilaha illalloh kalimasini Alloh nasib etsa, oxirgi damda oson aytishimizning uchta yo'li bor debdilar. Ya'ni biz yuqorida aytdikki, eng oxirgi aytilgan kalima mana shu la ilaha illalloh bo'lsa jannatga kirarkan, uni oxirida ham aytishligimiz uchun ulamolar uchta yo'lni o'rgatdilar. Birinchisi, bu kalimani ko'p aytib yurish kerak. Ikkinchisi, bu kalimani yurakdan aytish kerak. Uchinchisi, bu kalimani ma'nosiga amal qilib yashash kerak. Ha azizlar, bu kalimani ko'p aytish bu zikr. La ilaha illallohni ko'p ayting. Yurakdan aytingki, tilingizda qolmasin, qalbingizda bo'lsin. Bu kalimani ma'nosiga amal qilib yashash degani, modomiki siz aytyapsiz, Allohdan boshqa iloh yo'q deyapsiz, Allohni o'zingizni Robbingizligiga iymon keltiryapsizmi? Unda uni aytganiga yarasha yashang. Payg'ambarimiz alayhi salomni payg'ambar ekanligiga iymon keltiryapsizmi? Demak, u zotning ko'rsatmalariga amal qiling. Mana bu narsa ketar chog'imizda bu kalimani tilimizga keltirishga sabab bo'lar ekan. Ko'proq aytish kerak azizlar. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan yana bir hadis rivoyat qilinadi. Rasulimiz alayhisalom aytadilarki, "Jaddidu imanakum" degan ekanlar. Iymonlaringizni yangilab yuringlar deganlarida sahobalar: "Ya Rasululloh, va kayfa nujaddidu imanana?" Qanday qilib iymonimizni yangilaymiz dedilar. Shunda payg'ambarimiz alayhisalom: "Aktiru min qawli la ilaha illalloh." La ilaha illalloh kalimasini aytishni ko'paytiringlar dedilar. Imom Ahmad va Tabaroni rivoyat qildi. Ana bu hadisga muvofiq ko'proq aytishimiz kerak azizlar. Ko'proq la ilaha illallohni aytsak, Allohni ko'p eslaymiz. Qanday qilib la ilaha illallohni aytgan odam gunoh qiladi endi azizlar?
Gunohlardan ham shuni ko'p aytib yurgan odam tiyiladi. Modomiki uni yurakdan aytsa. Yurakdan aytish degani bu o'sha ketar mahalda tilga keltirishga sabab qiladi degan. Ajib bir hikoya. Aqidadan talabalarga dars beradigan bir shayx bor ekanlar. U kishi ularga la ilaha illallohni sharhlab tushuntirardilar. Rasulimiz alayhi salatu vasallam o'z ashoblariga o'rgatgan aqidani hayotlardan namunalar keltirardilar. Shayx shuningdek qushlar, mushuklarni boqishni xo'p yaxshi ko'rar ekan. Kunlarni birida shogirdlardan biri ustoziga to'tiqush hadiya qilibdi. Shayxga u juda yoqib qolibdi. Uni doim yonida olib yurib, o'zlari ham ko'p qaytarganliklari va darslarda ham doimo la ilaha illalloh haqida gapiraverganlaridan tuni kun shuni aytilganligi uchun to'ti bu so'zni yodlab olibdi. Sayrash o'rniga la ilaha illalloh deb sayrar ekan. Bilasizki, to'ti eshitgan narsani yodlab oladi. To'ti qachon bo'lsa shu gapni aytadigan bo'libdi. Hamma ko'rganlar qoyil qolib lol bo'lib yurar ekanlar. Bir kuni talabalar darsga kelsalar, shayx yig'lab o'tirgan ekanlar. Hayron bo'lib, "Ustoz, nega yig'layapsiz?" dedilar. Shunda, "Mushuklarim to'tiga hujum qilib, to'timni yeb qo'yishdi, o'ldirib qo'yishdi," dedi. Shogirdlar hayron bo'lib, "Shunga shunchami, ustoz? Biz sizga yana to'ti topib beramiz, yana to'ti hadiya qilamiz, siqilmang," deyishdilar. Ustoz ularga qarab, "Bunga siqilmayapman. Mushuklar to'tiga hujum qilishganda jon talvasasida faqat chirqiradi. Vaholanki, to'ti har qanday holatda kun tun la ilaha illalloh derdi. Mushukning hujumidan aqlini yo'qotdi. La ilaha illalloh esiga kelmadi dedi. Faqat qichqirdi. Sababini bilasizmi?" dedi shogirdlarga qarab. Chunki u bu lafzlarni faqat tili bilan aytardi, qalbi bilan aytmasdi. Qalbi unga o'rganmagan, uni his etmasdi. U gapni aytib ustoz bir oz sukutdan so'ng so'zini davom etdi. "Biz ham shu to'ti kabi bo'lishimizdan qo'rqaman. Hayotda yashab la ilaha illallohni takror tilda aytsak-da, o'lim kelganda yodimizdan chiqarib, qalbimiz uni tanimagani uchun esimizga keltira olmasak-chi deb qo'rqib yig'layapman," degan ekanlar. Talabalar voqeadan ta'sirlanib ustozlari bilan birga qo'shilib yig'lashdilar. Ha azizlar, modomiki bu kalimani aytar ekanmiz, qalbimizla aytmasak xuddi to'ti kabi bo'lib qolamiz. Ketar vaqtimizda la ilaha illallohni aytishlikni nasib qilsin deb duo qilganimizda bu kalimani qalbimizni tub-tubiga joylayapmizmi yoki yo'qmi, mulohaza qilib qo'yaylik. Azizlar, agar biz la ilaha illalloh kalimasini dunyodan o'tayotganimizda eng oxirgi kalima shu bo'lishini xohlasak va ushbu kalimamiz tufayli jannatga kirishlikni orzu qilsak, albatta amal ham bo'lmoqligi kerak ekan sizlar. Oxirida ham bu kalimani aytishimiz oson bo'lar ekan. Bir hikoya keltiradilar. Abu Zur'a Rozi rahmatullohi alayhining bu dunyodan ketar vaqtlari yaqinlashganda shogirdlari Abu Hatim Rozi va Muhammad ibn Muslim rahmatullohi alayhimolar qilgan ishni yozadilar. Bu ikki shogird Abu Zur'a rahmatullohi alayhini oldilariga kirib, qarasalar jon beryaptilar. Ustozidan o'zi hadisda darsini olgan u ustozga qarab la ilaha illalloh deng deb aytgani xijolat bo'lyaptilar. Oxirgi kalimasi shu kalima bo'lsa ustozimiz jannatga kirardi deb o'ylayapti-da, ammo lekin o'sha gapni ayta olmayapti. Hadib ustozini oldida o'tirib mana shu kalimani qaytargani hayo qilishyapti. Shunda ular bir narsa o'ylashdi. Bu yoki ustozlariga dars topshirayotgandek o'zlarini holatga qo'yib, shogirdlardan birlari ustozni oldiga kelib o'tirdi-da, hadisni rivoyat qila boshladi. Menga Zahhok ibn Mahlat Abdulhamid ibn Ja'fardan rivoyat qilgan edi. U esa solih dedi-da, uyog'ini aytolmasdan yig'lab yubordi. Chunki Abu Zur'a rahmatullohi alayhining holi qiyin ahvolda edi. Shogird faqat shu yergacha o'qiy oldida hadisni uyog'ini aytolmadi. Buni ko'rgan ikkinchi shogird aytishlikka jur'at qildi. O'sha hadisni ustoziga boshqatdan aytib berdi. Keyingi navbat Abu Xotimga keldi. Ustoziga qarab bundor aytgan. Bundorga esa Abu Osim Abdulhamid ibn Ja'far aytgan. Unga esa solih dedi-da, yana sherigidek to'xtab qoldi va yig'lab yubordi. Jon berar holatida turgan buyuk muhaddis Abu Zur'a rahmatullohi alayhi shogirdlariga qarab o'tirishimga yordam beringlar dedi. O'tirgizishdi. O'zini tutib qomatini tiklab oldida ular ayta olmayotgan hadisni o'zlari davom ettirdilar. Bizga bundor aytgan. Unga Abu Osim Abdulhamid ibn Ja'fardan rivoyat qilgan. U Solih ibn Abu G'aribdan, u esa Kasir ibn Murra Hazramiydan, u Muaz ibn Jabaldan rivoyat qiladilar. Rasulimiz alayhi salatu vasallam shunday dedilar:
kimnin ahirgi gapi la ilaha illallah dedi-yu o'sha Allohning h harfini aytishida qorindan chiquvchi havo oqimi bilan birga muborak ruh ham chiqib ketdi. Alloh rahmat qilsin. Dar haqiqat u zotning oxirgi gapi la ilaha illalloh bo'ldi. Butun umr shu muborak kalimaga sadoqat bilan hayot kechirgan, butun umr shu kalimani shogirdlariga o'rgatib va shunga amal qilgan zot bu dunyodan o'tishlikda tauhid kalimasi ila olamdan o'tdilar. Xulosa shuki azizlar, agar biz aytgan gapimizga amal qilib hayot kechirsak, modomiki Allohdan boshqa iloh yo'q deb Allohdan qo'rqib, yaxshi amallar qilib, bu kalimani qalbimizga jo qilib yashar ekanmiz, inshaalloh oxirgi so'zimiz la ilaha illalloh bo'lgay. Allohim bizlarga husni xotim bergin. Bizlarning eng oxirgi kalimamiz la ilaha illalloh bo'lishligini nasib qilgin. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محترم عزيزلر عزيز مخلصلر جنت سيزگه مبارك دي بتلگن تركم صحبتلرمزنا دوام اترامز ها عزيزلر الله هممزنا جنت ده مهمان ايلسن دي امید قلب qaysi amallar bizni jannat tomon yetaklarkan deb jannat yo'lini qidirib, jannatga oson borish yo'llarini o'rgatgan payg'ambarimiz alayhi salomga salovat va salomlar aytib, u zotning mana shu haqida aytgan hadislarini o'rganishni davom etamiz. Abu Hurayra radhiyallohu anhu aytadilar. Qala Rasululloh sallallohu alayhi va sallam: "Man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sahhalallohu lahu tariqan ilal janna." Ya'ni payg'ambarimiz alayhissalom shunday dedilar. Kim ilm talab qilish yo'liga tushsa, Alloh unga jannatni yo'lini yengillashtiradi dedilar. Buyuk vatandoshimiz Imom Termiziy rivoyat qilganlar. Ha azizlar, jannat tomoni yetaklaydigan va jannat yo'lini eng oson qiladigan amallardan bittasi bu ilm izlamoq ekan. Ana endi bu hadisni eshitayotgan har bir talibi ilm ertaman ilm izlashlik uchun uydan chiqib ketayotganda agar shu hadisni qalbilariga joylasa edi va har bir muallim va muallimalar ilm o'qimoqlik jannatning yo'liga yetaklamoqlik ekan degan holatda tursa, inshaalloh qanchalik darajada biz ushbu hadisdan o'zimizga manfaat olgan bo'lamiz. Bu hadisni sharhida quyidagi hikoyani keltiradilar. Qays ibn Kasir aytadi: "Men Abu Dardo bilan birga Damashq masjidida o'tirgan edim. Abu Dardo buyuk sahoba bo'ladilar. Bir kishi kelib: "Ey Abu Dardo, men sizni huzuringizga Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni yurtlari Madinadan keldim. Menga yetib kelishicha siz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan bir hadis rivoyat qilgan ekansiz. O'sha hadisni eshitgani keldim" dedi. Abu Dardo radhiyallohu anhu: "Seni bu yerga tijorat olib keldimi?" dedilar. U kishi: "Yo'q" dedi. "Bo'lmasam boshqa narsa olib keldimi?" dedi. "Yo'q, bu savollar kelgan kishining niyati va maqsadini bilish uchun berilgan edi. Ya'ni sen shuncha yo'l bosib, o'sha Madinadagi joydan Damashqqa qarab kelibsan, tijorat olib keldimi yoki boshqa narsami?" deb so'rayaptilar. "Yo'q" deganlardan keyin Abu Dardo radhiyallohu anhu u kishiga izlagan hadisni rivoyat qilib berdilar. Aytdilarki, kim ilm talab qilish yo'liga yursa, Alloh unga jannat yo'lini oson qilib qo'yadi. Albatta farishtalar talibi ilmni rozi qilish uchun qanotlarini qo'yadi. Albatta olimga osmondagi zotlar, yerdagi zotlar, hatto suvdagi baliqlar ham istig'for aytadi. Olimni obiddan fazilati xuddi oyning boshqa yulduzlardan fazliga o'xshaydi. Albatta olimlar payg'ambarlarning merosxo'rlaridir. Albatta payg'ambarlar dinorni ham, dirhamni ham meros qoldirmaganlar. Albatta ular ilmni meros qoldirganlar. Kim o'shani olsa, ulug' nasibani olibdi deganlarini eshitdim dedilar. Ya'ni mana shu hadisni Abu Dardo radhiyallohu anhu rivoyat qilgan ekanlar va buni o'sha uzoq yo'ldan kelgan bir musulmonga o'rgatib qo'ydilar. Ya'ni bu hadisdan ko'rinib turgandek, shuncha yo'l bosib kelgan zotga Abu Dardo radhiyallohu anhu ning o'rgatgan
hadislere, yani Resulümüz Aleyhisselatü Vesselam'ın korsetmeleri, biz yukarıdaki ayken hadiske okşaş, ilim talep kılıp çıkan adamge, cennet yolunu asan buluşluge. Talibi ilimlerge, farişteler kanatını açıp duruşluge. Ve bularge ilim örgütüyotken alimlerge ise asman yerdeki zatlar, hatta sudeki balıklar ham istihbar aytishini aytdilar. Albatta alimler, başkalardan kure en faziletli ikerligini örgütken hadisini targ'ib kıldılar. Azizler, ilim alışke bundan artık yana kanaka targ'ib kerek. Bugün ilim alıştı malal alayotken, ilimge onca itibar bermayotken farzantlarımız, azizlerimiz bir kulağı tutsaydı, siz ilim alıp özingizge manfaat yetkizişlik bilen birge siz cennet yolunu yengilleştiriyotken izi daim hız kılmalıyız kerek. Bazen ders berişlikde, muallimlikde qiynalayotgan ustozlar, bu mashaqqatli kasbni qilishlikda turli qiyinchilikni boshdan o'tkazadilar. O ilim xoh maktabda bo'lsin, xoh madrasada bo'lsin, farqi yo'q azizlar, hamma ilim bir ilim. Agarki mana shunday matonat bilan turib ders berayotgan bo'lsalar, ilim o'rgatayotgan bo'lsalar, u olimlarga osmon va yerdagi zotlar, hatto suvdagi baliqlar ham istig'for aytadi. Mana bu hadisni qalbingizga joylab olib, ders berishlikda yana ham e'tiborli bo'lishligingizni umid qilib qolamiz aziz ustozlar. Ilm shunday ulug' fazilatki, u insonlarni jaholat zulmatidan nurga olib chiqadi. Bu nur ularni hayotlarini yoritadi, ularni hidoyatga boshlaydi. Ilm mu'min kishini dunyodan jannatgacha bo'lgan safarida qaysi yo'ldan yursa, jannatga tez va oson yetib borish yo'llarini o'rgatadi. Va uni jannat tomon yetaklaydi. Ilmga targ'ib qilish uchun bundan ortiq targ'ib yo'q azizlar. Har bir insonning oliy maqsadi jannat. Jannatga erishish uchun u har narsa, har qanday qiyinchiliklarga tayyor. Ilm talab qilish esa jannatning yo'liga tushishdir. Ilm yo'li bilan borgan odam oxiri jannatning eshigi oldidan chiqar ekan. Ilm xuddi suzishga o'xshaydi azizlar. Suzgan odam qirg'oqqa chiqib oladi. Suzishni bilgan odam cho'kmaydi. Ammo suzishni bilmagan esa jaholat botqog'iga cho'kib halok bo'ladi. Ilm insonni hosil qiladigan fazilatlar orasida eng ulug'idir. Ilmli inson dunyodagi eng katta boylikka ega bo'lgan kishi bo'ladi. Johil esa, ya'ni ilmsiz esa juda ko'p yaxshiliklardan mahrum bo'lgan kishi bo'ladi. Ilmni boy bergan kishi juda ham ko'p narsani yo'qotgan bo'ladi, hech narsaga erisha olmaydi, ammo ilmga yetishgan kishi esa hech narsani yo'qotmaydi. Vaqtini isrof qilmagan bo'ladi, umrini isrof qilmagan bo'ladi va eng asosiysi shu ilmi tufayli jannat tomon intilgan bo'ladi. Al-Alim Alloh taoloning go'zal ismlaridan biri. Qur'oni Karimda Alloh taolo "Sa'izu billah va qurra bi zinni ilma" Rabbim ilmni ziyoda qilgin degin deydi. Demek mana shu ilmda ziyodaligini Allohdan so'rash kerak. Ha azizlar, ilm bizni jannat tomon yetaklashlik bilan birga ilm olish farz. Ibn Majah rivoyat qilgan hadisda Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytadilar, payg'ambarimiz alayhi salom marhamat qildilar. Talabul ilm faridatun ala kulli muslim. Ilm talab qilishlik har bir musulmonga farz dedilar. Demek hammamiz ilm talab qilishlikka mas'ul ekanmiz. Qur'oni Karimda 779 marta ilm haqida so'z kelgan. Ya'ni soddaroq qilib aytsak, bu raqam taxminan har bir surada 7 martaga to'g'ri keladi. 100 dan ortiq hadislarda ilm olishlikka targ'ib qilingan. Shuni o'zi ham islom ilm va ma'rifat dini ekanligiga ishora beradi. Aslini olib qaraganda ilm bu juda katta mavzu bo'lib, uni fazilatini bitta maqola yoki bitta majlisda yoki bitta suhbatda batafsil bayon qila olmaymiz. Agar biz ilm haqida batafsil gapirmoqchi bo'lsak azizlar, u alohida bir mavzu. Inshaalloh Alloh nasib qilsa ilm haqida alohida to'xtalamiz. Ammo bugun siz bilan biz jannatga olib boradigan amallar haqida gaplashyapmiz. Va buning ichida ilmni borligi bizni quvontiryapti. Ana shuning uchun ham yoshlarimiz ilmga intilaylik. Ko'pchilik hozir savol berishi mumkin. Demak, qaysi ilm bu? Diniymi, dunyoviymi? Siz yuqorida hadisni eshitdingiz. Agar bu faqat diniy ilm bo'lganda payg'ambarimiz alayhisalom so'zlarida uni albatta qo'shardilar. Chunki dinga taalluqli bo'lgan ilmlarda alohida ta'kidlangan hadislar bor. Ya'ni masalan payg'ambarimiz alayhisalom aytadilar: "Khayrukum man ta'allama al-Qur'ona va 'allamahu." Sizlarning eng yaxshilaringiz Qur'on ta'lim olgan va uni o'rgatganlar deb aytadilar. Mana bu joyda xos Qur'on uchun yoki fiqh haqida aytgan hadislari bor. Ammo mana bu hadis yoki ilm farz to'g'risidagi aytilgan hadis bu umumiy hamma ilmlarga kelgan.
faqatgina uni chin yurakdan o'rganish kerak. Bizda azizlar islomda ilm foydali va foydasiz ilmga bo'linadi. Dunyoviy diniy deyilmaydi. Ilm foydali bo'ladi yoki foydasiz bo'ladi. Foydali ilm dunyo va oxiratimizga manfaat yetkazadigan hamma ilm foydali. İnsanların zararına işleydiğin, sihir, cadu gibi ilimler bu manfaatsiz ilimler. Şunun için Peygamberimiz Aleyhisselam bunda ilimlerden panah sorup dua kılarkenler. Allahümme inni a'udu bike min ilmin la yenfa' diyerkenler. Manfaat vermeydiğin ilimden panah sorayman diyerkenler. Manfaatlik ilim sorarkenler. Allahümme inni as'aluka ilmen nafi'an ve rizqan tayyiben ve amelen mutakabbelen diyerkenler. Allah'ım senden faydalı ilim, pakize rızk ve kabul bo'ladigan amalini so'rayman deb duo qilarkanlar. Demek duada ilimde manfaatligini so'raymiz ve manfaatsiz ilimden panoh so'raymiz. Shuning uchun cennetini izlayotgan her bir Müslüman ilim tomon harakat qilmoqli kerak. Talabalarimizga, talibi ilimlerimizga cennet yo'lini Allah yengil qilgan bo'lsin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ama ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuhu. Muhterem azizler, aziz muhlislerimiz. Siz azizler bilen cennet sizge mübarek deyip atalmış Türküm sohbetlerimizini devam ettiremiz. Bugün siz azizler bilen cennetke sebep oladigan güzel bir amal hakkı da gepleşemiz. Buni qilishlik uchun hammamizda imkoniyatimiz bor. Agar modomiki o'sha jannatga sabab bo'lgan zot uyimizda hayot bo'lsalar. Bugun onaning rizoligi ila jannatga kirib olish haqida suhbatlashamiz sizlar. Ona rozi bo'lar ekan, ona farzandini haqqiga duo qilib turar ekan, demak u farzand inshaalloh jannatiylar qatoridan bo'ladi. Rasulimiz alayhi salatu vasallam davrlarida Cahime degen bir sahaba Resulümüz aleyhissalatü vesselam'ı aldılar ki kirdiler. Kilip aytdılar ki ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem ben siz bilen birge gazatke çıkmakçı ben. Yani sizin himayenizde, sizin hizmetinizde, siz bilen birge düşman bilen uruşaman deyip keli yaptılar. Katta cesaret bu. Canını tikip, hayatını tikip Resulümüz aleyhissalatü aldılar ki keli yaptılar. Ve aytdılar ki bana şu hakkıda siz bilen maslahatlaşmakçı ben ne makaleyi degen ediler. Rasulimiz alayhissalom unga qarab savol berdilar. Hallaka min onang bormi dedilar. Onang hayotmi dedilar. Naam ya Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Ha onam hayotlar. Fa alzimha fa innal janna tahta rijlayha. Unday bo'lsa onangni xizmatida bo'lgin. Jannat o'sha onangni oyoqlari ostida dur deb marhamat qildilar. Ha azizlar, jannat onaning rizoligi ostida. Madomiki onani rozi qilar ekanmiz, ana shunda biz jannatga kirish imkoniyatini topamiz. Bugun esa biz onamiz hayotlik davrlarida jannatdan bir darvoza ekanligini unutdik. Ehtimol kimlardir unumlik foydalanayotgan bo'lsa, Allohim siz azizlarga jannat muborak bo'lsin. Ammo onasi hayot bo'lib, uning duosini ola olmayotgan, uni rozi qila olmayotgan mana shu ishdan g'aflatda o'tayotganlarimiz bo'lsa, bugün Allah bizni keçirsin. Qarang, hatto Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilen birge ceng kılıçlıktan kaytarıp Rasulümüz aleyhisselam onayını hizmetini kıl şu senge cennet deyip durupdular. Bizler ise cennetini başka joylardan izlep bazen hazır yaşlarımızını hayran kalamız cennetini uruş uçağlarından izleyatken eken. Ben bana bu joyga borup uruşsam cenneti bulaman eken deyip ketyaptiyo ama uyda ona yıklap kalyaptı. Ey birodar, jannat uyingizda uni duosini oling, uni rozi qiling. Inshaalloh siz sahobalar yo'lida Rasulimiz alayhi salomning maslahatlarida bo'lasiz. Axir Imom Buxoriyda rivoyat qilingan mashhur hadis bor. Qayta-qayta eshitsak ham nega yurakdan amal qila olmaymiz? Ya'ni Rasulimiz alayhi salatu vasallamdan "Man abarru?" kimga yaxshilik qilay deb so'raganlarida onangga, onangga yana onangga deb 3 marta onani aytganliklari va 4-inchisida otangga deganliklari haqidagi hadisni hammamiz bilamiz-ku. Ona birinchi navbatda rozi qilishlikka loyiq zot ekanlar. Chunki butun hayotini, butun vujudini sizga bergan bu mujtabar ona keksayganda sizdan ozgina bo'lsa ham e'tibor kutadilar, mehr kutadilar.
O'ylamang birodar, hech qachon onangiz sizni qiynalishingizni xohlamaydi. Agar onangiz "Bolam, meni qornim to'qda" deyatgan bo'lsa, yolg'on gapiryaptilar. Demak, onangizning qorni to'ymagan. Onajon, sizga kiyim olib beraymi desangiz, onangiz "Bolam, shuncha kiyimim bor-ku" deyatgan bo'lsalar, demak, onangiz sizni qiynalishingizni xohlamayaptilar. Ona shunday ulug' zot ekan, o'zingiz harakat qilib rizoligini oling. Qur'onda Surai Maryamda shunday deydi: "Meni validamga mehribon qildi va jabr istam qilguvchi badbaxt qilmadi." Oyati Karima Iso alayhisalomning o'z onasiga bo'lgan mehribonchiligi haqida ketyapti azizlar. Demak, payg'ambar alayhisalomdek zot onaga mehribonchilik qilishlikni o'rgatar ekan, biz ham bundan o'rnak olmoqligimiz kerak. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu davrlarida bo'lgan bir voqea, bir sahobaning hayoti bizga juda katta namuna. Modomiki bugun biz bu jannatga kirish haqida gaplashar ekanmiz, bu sahobani eslab o'tishimiz ayni muddao bo'lardi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu ning davrlarida xurmo daraxti birdan qimmat bo'lib ketdi. Kichkinagina xurmo daraxti 1000 dirham bo'lib qoldi. 1000 dirham bu katta mablag'. Xurmo esa arab oilalarining asosiy daromadi, tirikchilik manbai hisoblanadi. Xurmosini yeydilar, sotadilar. O'sha davrda yashayotgan buyuk sahobalardan birlari Usoma radhiyallohu anhuning uyida bir dona xurmosi bor edi. O'shundan tirikchilik qilar, hayotini o'tkazar edi. Bir kuni Usomaning onasi Usomaga qarab, "Bolam, mana jummor yegim kelyapti-da" deb qoldilar. Jummor bu xurmo daraxtining tanasini eng o'rtasida bo'lib, o'sha jummorni olishlik uchun xurmoni kesish kerak. Ya'ni bitta xurmodan ayrilish kerak. Usoma onasiga qarab, "Bu nima havas? Bu nima orzu onajon? O'zi uyda bir dona xurmoyimiz bo'lsa, hozir endi shuni kesib ichidan sizga jummorni olib beraman. Axir bolam chaqam bor. Mana shundan tirishlik qilyapmiz u qanday degan gap? Boshqa narsa yesangiz bo'lmaydimi?" degan gapni gapirmadi. Usoma nima qildi? Hatto onasidan ikkinchi marta ham bu gapni eshitishlikka fursat bermadi. "Bolam, jummor yegim kelyapti" deyish bilanoq, "Xo'p onajon" dedi. O'rnidan turdi-da hech ikkilanmasdan uyida yagona tirikchilik manbai bo'lgan xurmoni shundoq kesdi-da uning orasidan jummorini chiqarib, "Mana onajon, yeng" dedi. Buni ko'rganlar hayron bo'lib, "Ey Usoma, bu nima qilganing? Axir onangga aytsang bo'lardi-ku, o'zi bir dona xurmo bo'lsa, bu ham 1000 dirhamlik xurmo, shuni kesib onangga shu jummorini olib berishing shartmidi?" degan gaplarni gapirgan edi. Usoma ularga qarab, "Nima deyapsizlar? Onamni jummor yegilari kepti, men bir xurmoni kesib berdim. Allohga qasamki, agar menga onam Usoma joningni ber desa, ikkilanmasdan jonimni bergan bo'lardim" degan ekanlar. Ha azizlar, biz esa ba'zida onamiz nima yeyishini, nima istagi borligini ham so'ramaymiz. Har kuni ulfatchilikda, har kuni choyxonada ulfatlaringiz bilan mazza qilib oshxo'rlik qilayotganingizda, eng nodir noyob taomlarni olib kelib bolangizni oldiga to'shab qo'yayotganingizda, ayolingizga termilib, "Onasi, nima xohlaysan? Hamma narsani senga muhayyo qilaman" deyotganingizda, uyingizni bir chekkasida o'tirgan mushtipar onangizga ham bir qarab qo'ying birodar, yoki ukingiz bilan yoki akangiz bilan yashab, siz uyingizni alohida qilib chiqib ketgan bo'lsangiz, darvozaga termilib, "Bugun mana shu bolam ham mana oldimga kelarmikin" deb umidla darvoza tomonga tikilib turgan onangizni ham eslab qo'ying. Jannatni xohlaysizmi? Unda boring, shu darvozani oching. Jannatda payg'ambarimiz alayhi salom bilan birga suhbat qilishni xohlaysizmi? Onangiz bilan suhbat qiling hayotligida. Toki onangiz sizga, "Bolam, ilohim, jannatda payg'ambarimiz Muhammad alayhi salom bilan birga bo'lgin" deb duo qilsinlarki, onaning duosi mustajab. Qiyomatda Rasulimiz alayhi salatu vasallam bilan ko'rishganingizda, "Onamning duosi bilan sizni oldingizga keldim, ey sarvara koinot" deya oling. Afsuslar bo'lsin. Afsuslar bo'lsin. Onamizdan qachon xabar olganimizni ham bilmay qolamiz. Ramazon kirib chiqib ketyapti. Usoma onasiga bir dona xurmosini kesib jummor bergan ekan, siz onangizga xurmo ko'tarib bordingizmi? Nima yegisi kelayotganini biror marta so'radingizmi? Internetda turli turli ovqatlarni ko'rsatib, o'rtoqlaringiz bilan tog'larda o'tirganingizda, hammaga e'lon qilib internetga joylayotganingizda, nahotki siz huzur qilib yeyayotgan taomingizdan onangizga ilinmadingiz.
10 daqiqalik ma'ishat do'stingizning ko'ynini olishingiz kerak-da. Onangiz aytsa-ki, "Bolam, bugun men bilan o'tirgin, bugun sen bilan taom yegim keldim" desa, "Ona, do'stlarimga va'da qilib qo'yganman-da, to'g'ri tushuning" deb aytasiz. Do'stlarni rozi qilishingiz kerak-da. Lekin Hasan al-Basri rahmatullohi alayhiga bir yigit bergan savoli bor. Buni eshitinga. Hasan al-Basri rahmatullohi alayhi mu'min musulmonlarga dars halqalarini tashkil qilardilar. Qur'ondan, hadisdan dars o'tardilar. Mana shu halqada o'tirgan biri Hasan al-Basri rahmatullohi alayhiga savol berib qoldilar. "Ey Abu Said" dedilar. "Men Qur'on halqasiga kelaman. Ya'ni Qur'on ilmini o'rgangan shu yerda o'tiribman. Ammo onamning odatlari bor. Onam uyda ovqat qiladilar-da, ovqatni yemasdan meni kutib o'tiradilar. Qaysinisini qilganim yaxshi? Onamning oldiga ovqatga bormasdan shu yerda darsda o'tirib, shu halqada bahramand bo'lganim men uchun durustmi yoki onamning oldiga borganimmi?" dedi. Tasavvur qiling azizlar, siz bilan biz hozir ulfatchilikdan kecha olmayapmiz, lekin bu yerdagi savol Qur'on darsidan bo'lyapti. Hasan al-Basri rahmatullohi alayhi unga shunday javob berdilar: "Men uchun seni borib onang bilan birga taom yeyishliging nafil haj qilishligingdan yaxshiroq. Bir marta haj qilgan odamni bo'ynidan farzi ketadi, ikkinchisi nafil hisoblanadi. Sen yana bir marta hajga borib Baytulloh atrofida taof qilib labbaykani aytib Arafot minoda turganingdan ko'ra onang bilan taom yeyishliging menga yaxshiroq" deb javob berdi-da azizlar. Onangiz bilan oxirgi marta qachon taom yeganingizni bir eslab qo'ying birodar. Ona bilan taom yeganimizda odatda doim shoshilamiz. Onangiz ertalab o'qishga ketasizmi, ishga ketasizmi, hatto siz oilalik bo'lsangiz ham sizni ertalab taomlanib chiqib ketishligingizdan tashvishda turadilar. Ba'zan esa shirin taomlar bo'lganda ona mehribon ekanda, o'sha taomdan ozgina olib bildirmasdan bu yoqqa qo'yib qo'yadi. Ikkita o'g'li bilan o'tirgan bo'lsa, uchinchisiga olib qo'yadi. Bu yoqdagilar sal jahllar qiladi. "Ha, endi ko'chada yuribdi-da." "Mayli, ko'chada yursa ham kelganda yer" deydi ona bechora. "O'sha bolamga olib qo'yatsam bu yerda turganlariga malol kelmasin" deb o'zi yemasdan o'zini ulushini olib qo'yadi. Siz esa kelib, "Bolam ovqat yeysanmi?" desa, "Ko'chada ovqatlanib keldim" deysiz. Ko'ngil uchun birga o'tirib ovqatlanib qo'ymaysiz. "Ha, onajon, yeyman, keling o'tiring. Ammo bitta shartim bor, birga yeysiz. Siz yesangiz men ham yeyman" deb o'tirib, o'zingiz ozroq yeb, ko'proqni onangizga yegizsangiz edi, jannatga kirish yo'llarini ochgan bo'lardingiz. Ha azizlar, ona g'animat. Bugun biz siz bilan onaning rozi qilish va onaning duosi bilan jannatga kirish haqida gaplashar ekanmiz, bu imkoniyatni qo'ldan boy bermang. Bir kuni bir odam kelib mendan bir narsani so'radiki, butun vujudim titradi. "Domla, menga bir duo yozib bering" dedilar. "Qanday duo ekan?" dedim. "Bir duo yozingki, shu duoni o'qib uxlasam tushimda onamni ko'ray" dedilar. Onamni sog'indim. Juda sog'indim. Lekin ko'ra olmayapman. Hatto tushimda ham ko'ra olmayapman. "Iltimos, Domla" deb ko'zidan shunday yosh oqyaptiki, men unga qarab yig'layapman. "Birodarim, u duoni men ham izlayotganlardanman. Lekin bugun onasi tirik bo'lganlar esa onani ko'rishdan bebahra. Azizlar, jannat sizga muborak bo'lsin. Agar onangizni rozi qilgan bo'lsangiz, onasi hayotlar, bugunoq onangiz bilan birga taomlaning. Bugunoq onangizni bag'ringizga bosing-da, uning hidlarini to'yib hidlang. Keyin topolmay qolasiz. Volidalarimizni Alloh rahmat qilsin. Joylarini jannatdan qilsin. Hayot bo'lib turganlarini esa salomat qilsin. Xonadonimizni ko'rki, duogo'yi bo'lsin. Barcha onalarimizni Alloh o'zi salomat aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muftiy Nuriddin domla hazratlari. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Rabbil alamin va salatu vassalamu ala rasulina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh. Muhtaram azizlar, jannat sizga muborak deb atalmish turkum suhbatlarimizni davom ettiramiz. Azizlar, o'tgangi suhbatimizda onani rozi qilishlik orqasidan jannatga kirish imkoniyatlari haqida gaplashgan edik. Ha, onani buyuk zot ekanligi, oyoqlari ostida jannat ekanligini
rozi qilganlar albatta jannatga kirishligi haqida gaplashib, juda ham ko'p validay muhtaramalarini ko'ngillarini ko'tarib, farzandlarini esa bu xizmatda ogoh qilgan bo'ldik. Chunki siz bilan biz jannatga kirish yo'llari haqida gaplashyapmiz. Bugun esa azizlar, yana bir jannatga olib kirish yo'llarini sababchisi bo'lgan ota haqida gaplashamiz. Nega endi otani endi gapiryapsiz deyotgan bo'lsangiz, Rasulimiz alayhi salom 3 marotaba onaga deb, keyin otaga deganliklari uchun ham biz avval onani gapiraylik, keyin ota haqida gaplashamiz deb o'yladik. Ha azizlar, otalar haqida odatda juda kam gaplashamiz ekan. Onalarda ko'p gapiramiz, onalar haqida she'rlar yozamiz, onalar haqida baytlar bitamiz, lekin ota haqida kamroq. Ota ona kabi hadib bolasiga o'zini mehrini ham ko'rsatavermas ekan. Hadib bolasiga muhabbatini ham aytavermas ekan. Kamdan kam holatda bolasini bag'riga bosib, peshonasi yuzlardan o'par ekan. Ona esa har soatda bolasini bag'riga bosar ekan, har safar peshonasidan o'pib, "Men seni yaxshi ko'raman" deyaverar ekan. Ba'zan bolalar "Otam ham meni onamdek yaxshi ko'rarmikan" deb o'ylanib qolar ekan. Otangiz sizni qay darajada yaxshi ko'rishligini bilmoqchi bo'lsangiz, bolangizga qilgan muhabbatingizdan topasiz. O'zingiz bolangizga qay darajada mehr ko'rsatyapsiz? Bolangizga ozgina bemorlik kelsa, kechasi uxlay olmayapsizmi? Otangizni eslang. Otangiz ham xuddi shunday, balkin bundan ziyodaroq bo'lganlar. Ota ham sizni jannatga kirishga sababchi bo'ladigan zot ekan. Abu Dardo radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam aytadilar: "Al validu awsatu abwabil janna fa in shi'ta fa'di' zalika albab aw ihfazhu" dedilar. Imom Termiziy rivoyat qildi. Ya'ni Rasulimiz alayhi salom aytayaptilarki, ota jannat darvozalaridan o'rtasidir. Jannatning bir nechta darvozasi bo'lsa, ana o'shaning o'rta darvozasi bu otadir, deyaptilar. O'rtalik bu eng yaxshi narsa islomda, chunki payg'ambarimiz alayhissalom xayrul umuri avsatuha, hamma narsani o'rtasi yaxshi deganlar. Ummatni o'rta ummat ekanligini ham Qur'onda Alloh bayon qilgan. Jannat darvozalarining ichida ham eng yaxshisi bu o'rta darvoza ekan. Mana shu o'rta darvozani otaga qiyoslayapti payg'ambarimiz alayhissalom. Oting hayotligida xohlasang jannat darvozasini ehtiyot qilgin, xohlasang uni zoya qilgin. Ya'ni xohlasang kirib olgin, xohlasang yuzingga qarshi yopib olgin, deyaptilar. Ha azizlar, uyingizda otangiz hayot bo'lsa, bilingki, sizning uyingizda jannatning o'rta darvozasi turibdi. U darvozani ochib kirib oling. Ona bir darvoza, ota bir darvoza. Ular hayotligida bu darvozadan kirib olish kerak. Ulug' zotlardan bittasi onasi olamdan o'tganda darvoza oldida yig'lab turgan ekanlar. Odamlar kelib hayron bo'lib, "Ey shayximiz, allomamiz, ustozimiz, axir o'zingiz o'limda yig'lamaslikka, musibatga sabr qilishlikka chaqirar edingiz-ku. Yig'layapsizmi?" dedilar. Onasidan ayrilgan zot ularga qarab, "Ha, yig'layapman. Yig'layapman. Qandoq yig'lamayki, bugun meni uyimda jannat darvozasi berkilib qoldi" degan ekanlar. Uyingizda jannat darvozasi ochiq turgan mahalda buni ochib kirib oling. Ertaga berkilib qolsa, uni qaytib ocha olmaysiz. Ota mana shunday jannatning eng go'zal darvozalaridan biri. Otangizni rozi qilishga harakat qiling. Axir ota siz uchun o'zini hayotini fido qiladi. "Bolam yesin" deydi, "Bolam kiysin" deydi, nimaiki bo'lsa sizga ilinadi. Faqatgina otangiz hadib sizga sizni yaxshi ko'rishligiyu sizni sevishligini aytmaydida. Ammo otangiz shu qadar sizni yaxshi ko'radiki, siz uchun hamma narsaga tayyor. Ba'zan otam meni sog'inyapti, otam meni ko'rgisi kelyapti deb o'ylamaymiz. Otangiz sizni ko'rgisi keladi. Otangizning xizmatida bo'ling, ularning duolarini oling. Bugun men siz azizlarga jannat darvozasi bo'lgan otalar haqida gapirar ekanman. Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrida bo'lgan bir voqeani aytmasdan ketishlikni lozim topmadim. Bu shu voqeaki, arab tilida mavize qiluvchi har qanday voiz borki, ota haqida gapirganda ko'pincha mana shu hikoyani aytib o'tadilar. Men ham sizlarga buni ilindim azizlar. Rasulimiz alayhi salatu vasallamning buyuk sahobasi Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning davrida bo'lgan voqea. Hazrat Umar radhiyallohu anhu ning davrlarida Madina Munavvarada hijrat qilib kelib yashayotgan sahobalardan biri Umayya radhiyallohu anhu va uning o'g'li Kilob haqidagi hikoyadir bu.
Umayyaning yolg'iz o'g'li bo'lib, uning ismi Kilob edi. O'g'lini yaxshi ko'rar. Mana shu o'g'li har kuni ota-onasining xizmatida muntazir, ularni rozi qilishlikka harakat qilar, ularning ko'ynini olishlikka ko'p xizmat qilardi. Bir kuni Kilob o'zi tengdosh o'rtoqlari, do'stlarini ko'rdi. Ular unga faxr bilan aytardilarki, biz jihodga boramiz, sen esa ota-onangning oldida turaverasanmi? Yur biz bilan degan gaplarni qayta-qayta aytdilar. Oxiri Kilob ham borib, Hazrat Umar radhiyallohu anhuga meni ham bular bilan birga urushga yuboring dedilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu unga qarab, otang hayotmi dedilar. Ha, otangdan rozilik ol dedilar. Qarang, bir dona askarga muhtojlik bir paytda bo'lsa ham, otangdan roziligini ol deyapti. Kechirasizlar, o'rni bo'lmasa ham aytib o'taman. Bugun esa ba'zi birlar otangizdan ruxsat olmasdan bo'lsa ham siz jihodga chiqing degan gapni gapiryapti. Holbuki hozir bunday holat yo'q bo'lsa ham. Mayli, keling hikoyamizga qaytaylik. Kilob otasi Umayyani oldiga borib, Hazrat Umar radhiyallohu anhu ruxsat berganligini aytib, qayta-qayta so'radi. Hali u tomoniga o'tib, hali bu tomoniga o'tib yalinib yolvordi. Oxiri Umayya o'g'li Kilobga ruxsat berdi. Kilob uyida jannat darvozalari bo'lgan ota-onaning xizmatini qilib jannatga kirishdan ko'ra urushga borib jannatga kirish oson deb o'yladi-da, ota-onasini tashladi-yu ketdi. Kilobning ota-onasi qarigan chog'ida yolg'iz o'g'lining xizmatidan mosuvo bo'lib, har kuni faqatgina ko'cha poylar o'g'li kelishiga intizor bo'lib yig'lar edi. Otasi Umayya yig'laverib ko'zi ko'r bo'lib qoldi. Kunlardan bir kuni otasi ko'chada o'tirar ekan qushni sayrog'ini eshitib qoldi. Qush o'zini polaponlarini boqar edi. Ular esa chug'urlashib onasi olib kelgan ovqatni yer edi. Qushlarning chug'urlashlari esa otasiga o'g'li Kilobni eslatib yubordi. Yig'ladi. O'g'lini qattiq sog'ingan edi. Sog'inib turib o'g'liga atab bir she'r yozdi. Bu she'r azizlar hozirgacha o'qilar ekan arablarda. Ko'zi ojiz bo'lib qolgan sahoba quyidagi misralarda aytib yig'lar edi. لمن شيخان قد نشد كلابا كتاب الله لو عقل الكتابا تركت أباك مرشعة يدا وأمك لا تسيغ لها شرابا طويلا شوقه يوكيك فردا على حزن ولا يرجو الإيابا إذا حتفت حمامة بطن وج على بيضاتها ذكر كلابا كم قال إكقاريا izlagancha o'g'li Kilobni. Kalomulloh bordir-ku axir, gar tushunsa ular kitob. Tashlab ketding mehribon otang, qaltirab qoldi-ku uning qo'llari, tashna bo'lgancha Munisa onang, zulmat bo'ldi-ku uning yo'llari. Yig'ladilar uzoq chektirar alam, qaytib qolar deya hali hamon vajd darasida in qurgan bir qush eslatardi Kilobni sayragan zamon. Ushbu she'rni aytib, o'g'lini eslab yig'lar edi. Hatto bir kuni shu darajada bo'ldiki, o'g'lini qattiq sog'ingandan Hazrat Umar radhiyallohu anhu'dan ham xafa bo'ldilar. Hazrat Umar o'g'limni olib ketmasa bo'lar edi-ku, qaytarsa bo'lar edi-ku deb u haqida ham bir she'r aytdi. Bilmay ayriding o'g'limdan, ey voh, g'aflat ichra qoldim, chektim-ku oh. Umar qaytarmada Kilob bolamni, yondirdi firoq o'ti butun olamni. Duo uchun ko'taray Robbimga qo'llar, hojilarni u busoqqa yo'llar. Duo qilay jahdli imkonim qadar, Ahshabayn tog'idan Zuqoqqa qadar. Ya'ni xafa bo'lib aytayapti. Bilmasdan ular ayrida o'g'limdan. G'aflatda qoldim. Hazrat Umar radhiyallohu anhu Kilobimni qaytarsa bo'lar edi. Shuning uchun endi men faqat Robbimga duo qilaman. Hojilar o'tarkan o'sha yo'ldan. Hojilar o'sha busoq degan joygacha oborsin. Ahshabayn tog'idan Zuqoqqa qadar mana ovozimni yetkizsin deb har kuni shu she'rni o'qirkan. Karvondan o'tadiganlar qariyani yig'layotganini va yig'lab-yig'lab mana shu she'rni aytayotganini eshitib rahimlari kelib o'tib ketarkan. Va buni birlari borib Hazrat Umar radhiyallohu anhuga aytdilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu kim ekan u dedi. Umayya degan bir qariya, o'g'li bor ekan Kilob, uni haqida mana shu she'rni aytyapti va sizni ham esladi dedi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu hayron bo'ldilar. O'g'li qayerda dedi. Jihodga jo'natgansiz. Qaytaringlar dedilar. O'g'lini bir necha kunlik uzoq yo'ldan otlarga to'xtatmasdan o'tkazib keltirishlik buyrug'ini berdi. Agar yo'lda otlar charchasa, uni almashtirib boshqa otga o'tkazinglarda o'zini yerga tushirmasdan oldimga olib kelinglar dedi Hazrat Umar radhiyallohu anhu.
Ta ki ateş şunçalik yığılıp oğlanı sağınıp közü kör bulupdı. Ta ki Hazreti Umar'dik adaletlik emirden hafı bulup Allah'a nala kılıp duaya kolunu kurtarıp değil mi? Demek onda bir gap var. Kesin oğlu. Kilopunu keltirdi. Aldı ki otkizişti. Hazreti Umar kilopke karab. Ata anen var mıydı? Ha var. Atan seni kup yakışık olarken ha? Ha şundey. Atan'a yakışık hizmet kılar mıydın? Ha ya Amir al-Mu'minin. Kulumdan kelgen işe atamge hizmet kılardım. Nima qilarding dedi. Ya'ni Hazrat Umar radhiyallohu anhu ota o'g'lini sog'inib ko'zi ko'r bo'lib qoladigan darajada nima xizmat qilish mumkin deb hayron bo'lyaptilar. Nima qilarding? Ha, otam nimani xohlasa shuni qilardim. Hazrat Umar radhiyallohu anhu, yo'q, bu emas, yana ziyoda qil. Yana nima qilishingni ayt. Qayta-qayta aytyapti u xizmatdan Hazrat Umar ajablanmayaptilar. Yo, buni ham boshqalar qilishi mumkin, lekin ayni mana shu xizmat uchun ko'r bo'lib qolishligi qiziq. Yana nimalar qilardin? Shunda o'g'li kilob aytdi. Bilasizmi, Amir al-Mu'minin? Otamni ko'p yaxshi ko'raman. Otajonim esa har kuni tuyani sovuq sutini ichishni yaxshi ko'radi. Men kechqurun tuyalarni boqib yurib, suti yaxshi bo'lgan tuyani ajratib olaman-da, bir salqin joyga olib kelib, quyosh tushmaydigan joyda ushlab turaman. Ertalab bo'lganda eng sovuq buloq suvidan olib kelib, tuyani yelinini sovuq suvda yuvaveraman. Oxiri uning suti muzday bo'ladi. Va men mana shuni sog'ib, ertalabga otamga olib borishni yaxshi ko'rardim. Otam shuni muzday sutni rohatlanib ichardi. Men buni ko'rib xursand bo'lardim dedi. Ey voh, otangga birgina sutni berishlik uchun kechasi uxlamasdan tuyani ushlab ertaman shuncha ish qilarmiding dedim. Ha, Allohga qasamki men shuni qilardim. Chunki otamni yaxshi ko'raman va otam shu sutni ichishliklardan huzur qilishliklarini bilardi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu aytdiki, hozir ham tuyani xuddi shuna qilib sog'ib bera olasanmi dedi. Ha, albatta dedi. Bor, senga bir kun muhlat, shu ishni qil. O'g'illari tuyani izlab ketishiga Hazrat Umar radhiyallohu anhu Umayyani keltirishlikni buyurdi. O'g'li sutni sog'ib kelgandan keyin Hazrat Umar qo'liga sutni oldida, kilobni borsin, men chaqirmaguncha chiqmagin deb bir joyga berkitdi. Umayya keldi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu unga uzoq qarab turdida, "Ey qariya," dedilar. Qo'yingiz nima tusaydi dedi. Men faqat endi bu dunyoda Allohning huzuriga borishdan boshqa narsani o'ylamayman dedi. Men haqimda bir she'r yozib siz o'qib bering dedi. Umayya o'qib berdi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu eshitib ta'sirlandi. U aytdiki, "Nima armoningiz bor?" "Mana armonim yo'q. Men endi o'g'lim kilobning qo'lida jon bersam deyman, lekin bunga ham erisha olmayapman" dedi. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhu o'g'li kosaga sog'ib qo'ygan muzdek sutni olib kelib Umayyaga beringlar dedi. Qo'llariga berib sut iching degan edi, qari ota Hazrat Umar radhiyallohu anhu oldida turib aytdilarki, "Men o'g'lim kilob ketgandan beri sut ichmayman" dedi. "Yo, iching" dedi. "Yo'q, ichmayman" dedi. "Sut ichmayman, tark qildim sut ichishni." Hazrat Umar radhiyallohu anhu, "Qasam ichib aytaman, sizga sutni ichirmagunimcha chiqarmayman" dedi. "Sutni iching" dedi. Qariyaning qo'liga sutni berar ekan, haligi ota sutni olib endi ichaman dedi-da birdan yig'lab yubordi. Badanlari titrab, qo'ng'iroq otib yig'lar edi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu hayron bo'lib, "Nega yig'layapsiz?" dedi. "Kilobning qo'lini hidi kelyapti bu sutdan" dedi. Bu gapni eshitar ekan Hazrat Umar radhiyallohu anhu dek zot ham yig'lab yubordilar. Otani muhabbati shu qadar ekanki, o'g'lini hidini bilyapti ya. "O'g'lini chaqiringlar" dedi. O'g'lini olib chiqdi. O'g'il ikkalasi bir-birini quchoqlab uzoq yig'ladilar. Ota juda baxtiyor edi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu shunda bir gap aytdilar. "Bugun bizni eshitib turgan o'g'illar eshiting bu gapni. Bugun otasi borlar eshiting bu gapni." Hazrat Umar radhiyallohu anhu haligi bolani oldiga kelib aytdi. "Ey kilob, sen nimaga chiqding o'zi bu yo'lga?" dedi. "Ya'ni nima o'zingcha jihod deb chiqding? Nega?" dedi. "Jannat umididami?" dedilar. "Ha, shunday." "Ha, huna jannat" dedi. "Mana jannat" dedi otasini ko'rsatib oyoqlarini. "Buni tashlab ketma" dedilar. "Ha, azizlar. Roziligini olib jannatga kirib olish imkoniyati uyimizda turibdi. Uyingizda otasi borlar, ularning xizmatini qiling. Ularning duosini oling. To'g'ri, hammamiz har xil taqdir bilan yashaymiz. Kimlardir majbur safarga ketadilar. Musofirlikda yurgan azizlarimiz, ko'ylingiz ranjimasin. Sizni ranjitish maqsadida bu gapni gapirmayapmiz. Otangizni sog'inib, bugun ko'zingizga yosh kelayotgan bo'lsa, siz otani xizmatini qilaman deb chiqdingiz. Imkon qadar tez-tez otangiz bilan bog'lanib turing. Ularni holdan xabar olib turing. Oldilariga kelishlik imkoniyatini topgan zahotingiz keling.
safarga borganda boshqa narsalar, maishat u gunoh u ma'siyatlar bilan shug'ullanib yurish o'rniga oldingizga qo'ygan maqsadlaringizni amalga oshiringda, tezroq, tezlik bilan ota huzuriga qaytishga harakat qiling. Uyingizda otangiz bo'lsa, ularni rozi qiling azizlar. Ota jannat darvozalarining o'rta darvozasi ekan. Undan kirib olishlik imkoniyati esa uni rozi qilishlik bilan bo'ladi. Alloh taolo barcha otalarimizga uzoq umr bersin. Saodatli hayot nasib qilsin. Farzandlarga insof bersin. Otalarimiz ko'zlari nurlari ketganda farzandlar ko'z nuriga aylansin. Qaddilari bukilganda otaning qo'li asoga emas, farzand yelkasiga qo'yilsin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muhtaram azizler, aziz muhlislar, siz azizler bilen yana sohbatlaşış, baxtını berib turgan Allah'a şükranalar aytamız. Cennet sizge mübarek deyip atalmış sohbatimizni devam ettiramız. Avvalgi suhbatlarimizda jannatga kiruvchilar va jannatga olib kirishga sabab bo'ladigan amallar haqida suhbatlashgan edik. Bugun ham siz azizlarga payg'ambarimiz alayhi salom jannatga kirishga sabab bo'ladigan bir amalni ta'limini bergan hadisni izhor qilmoqchimiz. Hadis buyuk sahoba Anas ibn Malik radhiyallohu anhu tomonidan rivoyat qilingan. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu Rasulimiz alayhi salomni 10 yil xizmatida bo'lgan sahobalardan hisoblanadi. Ushbu hadisning sanadi sahih, Imom Ahmad rivoyat qilgan. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytibdilarki, biz Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga o'tirgan edik. Shunda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizlarga qarab, "Hozir huzuringizga ahli jannatdan bo'lgan bir odam chiqadi", dedilar. Ya'ni Anas ibn Malik aytibdilar, "Biz o'tirgan edik, hech narsadan bexabar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bizga qarab, "Hozir bir jannatiy odam kiradi, ko'rasizlar", deb ishora berdi", deyaptilar. Hammada hayajon bo'lib ketadi bunaqa holatda. Kimikin, qanday jannati, hali qiyomat bo'lgan yo'q, hali hisob bo'lgani yo'q. Lekin payg'ambarimiz alayhisalom yolg'on gapirmaydilar, aniqlik bilan aytyaptilar. Hozir oldingizga bir odam kiradi, ana o'sha odam jannat ahli deyaptilar. Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytyaptilar, biz qarab turdik kim kirishligini. Bir payt ansoriylardan bo'lgan bir kishi soqolidan tahorat suvi oqib turibdi. Ya'ni tahorat olibdilar-da yuzlarini artmasdan kirib kelgan. Chap qo'lida kovushini tutgan kishi kirib keldi dedilar. Ertasiga payg'ambarimiz alayhissalom yana biz bilan birga o'tirib, o'sha gapni yana qaytardilar. Hozir sizlarni huzuringizga jannat ahlidan bo'lgan odam kiradi dedilar. Shunda qarab turdik, kim kirarkin bu safar deb. Yana kechagi odam kirib keldi, ansoriy. 3-chi kuni yana rasulimiz alayhissalom bilan birga o'tirganidik, rasulimiz alayhissalom yana aytdilarki, "Hozir sizni huzuringizga jannat ahli bo'lgan bir kishi kirib keladi", dedilar. Bizlar yana eshik tomonga qaradik. 3-chi kuni ham o'sha avvalgi kuni kirgan ansoriy kirib keldilar. 3-chi kuni Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu gapni aytib o'rinlardan turib ketganlardan keyin o'tirganlar tarqalganida sahobalar ichida turgan Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu haligi odamni orqasidan ergashdi. Ya'ni 3 marta jannat ahli degan odamni orqasidan qiziqib ketyaptilar Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu. Uni oldiga bordida otam bilan oramizda gap o'tib qoldi. 3 kungacha uni oldiga kirmaslikka qasam ichgan edim. Agar ma'qul topsangiz, menga shu muddat o'tguncha uyingizdan joy berib turing", dedi. Bu odam "Xo'p" deb javob berdilar. Hazrati Anas radhiyallohu anhu rivoyat davomida shunday dedilar: Abdulloh o'sha 3 kecha u bilan birga tunaganini, u odamni kechalari hech bedor bo'lmaganini gapirib yurar edi. Agar u odam bezovta bo'lsa, o'rnida ag'darilib yotar va bomdodgacha Allohni zikr qilib takbir aytib chiqar ekan. Abdulloh yana shularni aytgan ekan, ammo undan faqat yaxshi gaplarni eshitdim. 3 kecha o'tgandan so'ng uni amali hech narsa emas ekan degan fikrga kelay dedim, dedi. Ya'ni Abdulloh ibn Amr u odamni uyiga kirib birga yashab ko'rdi. Lekin aytyaptiki, hech narsa ko'rmadim. Hamma qiladigan ish qilyapti, ortiqcha narsa yo'q. Shunda unga qarab, "Ya Abdulloh, ey Allohning bandasi, otam bilan oramizda hech gap o'tgani yo'q. Men bu yerga bu maqsadda kelmadim.
Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem 3 marta hazır huzurilerge ahli cennetlerden bir kişi geldi degen gapni eşittim. 3 marta sen çıkıp geldin. Senin huzuringdan joy olib qiladigan amallaringa nazar soldim. Senga iqtido qilish orzusida edim. Ammo kattaroq bir ish qilganingni ko'rmadim dedi. Ya'ni seni hayotingni o'rganib, seni amalingni o'rganib, men ham shu ishni qilib jannatli bo'lmoqchi edim, lekin senda hech qanaqa katta narsa ko'rmadim. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytgan gaplarga seni nima erishtirdi deb so'radi. Shunda u odam hayron bo'lib, o'zing ko'rgan narsadan boshqa hech narsa yo'q dedi. Javobni olib dedilar Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu, o'rnimdan turib ketayotganimda u odam birdan meni yoniga chaqirdi va shunday dedi: "O'zing ko'rgan narsalardan boshqa hech narsa yo'q. Faqat men qalbimda musulmonlardan biror bir kimsaga gina qudrat saqlamayman, hech kimga nisbatan unga Allohdan yetgan yaxshilikka hasad qilmayman" dedi. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu unga qarab: "Seni o'sha maqomga yetishtirgan shu xislating ekan. Ana shunga biz toqat qila olmaymiz-da" dedilar. Azizlar, jannati odamda sifatini Rasulimiz alayhissalom aytdilar. Unda ortiqcha hech bir amal yo'q ekan. Kechalari uxlamasdan namoz o'qiydigan, bir qancha ortiqcha ibodat qiladigan ish ham yo'q ekan. Oddiygina, soddagina bir inson ekan. Lekin Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu uning uyida 3 kun turgandan keyin hayratlanib, xuddi biz kabi nimasiga jannati bu deb turgan edilar. Mana bu gapni aytdilar: "Menda ortiqcha narsa yo'q, lekin men hech kimga gina qudrat qilmayman va hech kimga hasad qilmayman" dedilar. Buyuk sahoba bo'lishlariga qaramasdan Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu ana shunga biz toqat qila olmaymiz-da deb chiqib ketdilar. Azizlar, agarki biz bugun jannat orzusidagi insonlar ekanmiz, jannat sizga muborak deb jannatga kirishlik to'g'risida ko'rsatmalarni o'rganar ekanmiz, eng oson yo'lini, ammo amal qilish qiyin bo'lgan yo'lni o'rgatibdilar. Oson, lekin amali qiyin. Bu nima ekan? Boshqalar bilan gina qudratga bormaslik va eng asosiy hasad qilmaslik. Bugungi kunda azizlar, hamma ofat, hamma balo, bir-birimizdagi munosabatlarimizning yomonlashuvi, keskinlashuvi, bir-birimizga dushmanlik qilishlikni hammasini zamirida mana shu hasad yotibdi. Ko'rolmaslik. Hasad nima degani azizlar, bilasizmi? Hasad bu bir birodarda Allohning ne'matini ko'rib, mana shuni Alloh bunga emas, menga berish kerak edi deyishlik. Allohning ishini muhokama qilishlik. Aslida hasadchi ne'mat berilgan odam bilan emas, balki ne'mat bergan zot bilan janjal qilyapti. Nega Alloh unga beradi deyapti? Siz Allohning ishini muhokama qilmang. Alloh bugun unga martaba, obro', dunyo bergan bo'lsa, demak Alloh uni shunday qilib siylayapti, sinayapti. Ehtimolki Alloh taolo buni mana shun bilan imtihon qilyapti. Nega hasad qilamiz? Mana bu narsa eng yomon gunoh.